Ben hareket kılardım. 5. 6. bölüm cevap verişkedi. Kogalan cevabını eşitip koru. Eşitip de herkese. Kimdir hatayam cevap vergen boladı. Gepem eşitken boladı. Demek buna kadar iş kereyemez eken. Ben buna kadar iş kereyemez eken. Ve uzun yolu bile çıkıp gitse boladı eken faniydi. Ay yorana strategi. Zor. Zor. Eşitip kalıyla. Zor işledi eken strategi. Tarih hem şuna kısa boladı. Nazik kes egeler bugün stüdyanız kahramanları. Assalamu aleyküm. Podcast reboot. Ana salomlashmasdan oldin bitta voqeani hikoyat bermoqchi edim. Shundan boshlamoqchi edim. O'zi siz bilan ko'rishib, shu podkastmi, intervyumi nima bo'lganda ham shu hikoyat berishim kerak edi. Bu mani qarzim edi. Do'stim oldida. Hozir aytib beraman gap nima haqida ketayotganini. Bundan nechidir yil oldin, Comedy UZ bor paytlari. Ha, o'sha paytlarga qaytdik. Toshkentda tramvay bor paytlar. To'g'ri. Haqiqatan tramvaylar bo'lardi. Qoshmaqom deydingiz siz. Vot o'sha paytlarda sizlar qatgandir laynerga borgansizlar, balkim sizda yo'qdir. Bir qanaqadir. Yo, laynerga ko'p borganmiz. Safar bilan ko'p borgan bo'lsangiz. Endi u paytda men odamga qarashib yurardim. Biz u paytda xullas muhim emas. Men ham o'sha yerda bo'lib qolganman. Islan ko'rib, "O, Qoshmaqom" deb yugurib borganman oldingizlar. "Voy, yaxshimisizlar, qalaysizlar, sizlar zo'r hazir qilasizlar." Anu hazili vabshe zo'r deganman-da. Qaysi deysa, xullas Jo'lon Shodmonov hech qachon aytolmaydigan gap qaysi? Bu kinoyimiz oldingisidan farq qiladi degan gap aytolmaydi. Mash hazilingizdan zo'r qiyansizlar desam, siz emas, boshqa do'stingiz, yo'q, yo bunaqa eslamadim degan. Mana, eslamadim. Vo siz ham eslamagansiz. Keyin mayli deganman, keyin o'rta qaytib borib, o'zi yaqin o'rtog'im bor, ismi Ziyoddin, yaxshimisan? Shu Ziyoddin ketganman. Mashaq-mashaqa dedim. Shunaqa hazilligisini aytib ko'rdim Qoshmaqom. Mash hazilni ham aytib berdim desam, u o'rtog'im menga "Sen jinnimisan? Bu hazilni senga men aytdim-ku." deb qo'ygan. So, Ziyoddin zo'r, men boshida ham zo'r, ham bizani hazil demaganman. Yo'q. Bo'ldi. Shu keyin mayli endi dilimga tugib qo'ydim. Mirshakar akani ko'rsam aytaman o'zlariga ham. Va shu hazil haqidagi sizning fikringiz ham so'rab ketaman dedim. Ziyoddinga bir murojaat qilib, nima deysiz, hazili qanaqa darajada? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi salomlashsak bo'ladi. Albatta. Uzr, men o'zim qoidalarim bilan kirdim podkastingizga. Albatta. Assalomu alaykum. Ziyoddin, sizga aytadigan bo'lsam, hazil kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, nima ishingiz bor? Muhimi sizga yoqdi, o'rtog'ingiz kuldi. Вот и всё. Hazirli bitti missiyasi shu. Ya'ni kulgili bo'lishi shart emas. Niya? Do'stlarga yoqsa bo'ldi. Yo'q. Kimdir kulsa, demak u kulgili. Men menga yoqqan zo'r hazil deb hisoblayman. Demak kulgili bo'ldi. Kinoga doim qiziqqanman va Jo'lon Shodmonovni chin dildan o'sha paytda yomon ko'rardim. Astoydil yomon ko'rgan. Astoydil yomon ko'rardim ham filmlarni. U paytda kinolar esa chiqardi-yu, shunaqa payt edi-yu. Kinoteatrlarda polni xon taxta deylardi. Hozir kino industriya yo'yib ketdi ham. Kinoteatrlar uje ishlamaydi menimcha. Oldindagi emas. Yo, Jo'lon Shodmonov yoki Jahongir Poziljonov bular ishlashgan kinolar haqida ko'p gapirish mumkin, lekin bir narsa borki, o'shalar kino ishlayotgan paytda O'zbekistonda kino bor edi. Faqat o'shalar ishlagan kino demoqchi emasman, industriya bo'lgan, industriya bor edi va industriyada yaxshi yomon narsalar bo'lishi bu tabiiy hol. Lekin talab ham bo'lgan deb. Yomoni bo'lmasin, yomoni bo'lmasin desangiz, yaxshisi hech qachon bo'lmaydi. Depustim, mana bolangiz yurishni boshlayapti-da, kim ham bunaqa yurardi deb oyog'iga uravering, kim ham yurmaydi bo'ldi. Ya'ni bizani kino industriya shunaqa bo'lgan. Menimcha yaxshisi ham bo'lgan, guruch nimasiz ko'rmaysiz. Nafaqat kino, musiqa ham. Qaysi san'at qaysi yo'nalishi, musiqa bo'ladimi, kino bo'ladimi, rivojlantirishimiz kerak deb harakat boshlansa, o'shanda o'lishi boshlaganda. To'g'ri, ya'ni qanaqadir sun'iy ravishda rivojlantirish harakat qilinganda. O'shanda o'lishi boshlaydi, bo'ldi. Ha, tomoshabinlar hammaga salom. Bu Nozik qalblar podkasti va bugungi mehmonimiz Mirshakar Fayzullayev, stand up komik. Nozik stand up komik. Nozik stand up komik va shunchaki ajoyib inson. Va bu podkast, eslatib o'tamiz, intervyu emas. Bu yerda qanaqadir savollar berilishi shart emas, qanaqadir mavzular ko'tariladi va shunga yarasha gaplashib o'tiramiz. Gaplashib o'tiriladi. Ha, shunaqa. Lekin baribir asosiy bir mavzuimiz bor. Xo'sh, bu san'at va men yozib olganman. San'at va madaniyatni ha va tarbiya haqida ekan. Qanaqa tarbiya? Ya'ni san'at va madaniyat tarbiyaga va qanaqadir jamiyatni shakllantirishiga yordam beradimi yoki yo'qmi? Misol uchun men o'zimni ingliz tili o'qituvchi bo'lgan paytimda o'quvchilarimdan so'rardim, qanaqadir so'rovnoma o'tkazardim-da. Maktabda eng kerak emas fan qaysi deb so'raganman. Ko'p so'raydim bolalardan.
to'g'ri, jismoniy tarbiya deb qizlar aytishi mumkin, lekin ko'pincha adabiyot aytishardi. Men shu fikrda bo'lganman maktab paytida. Menda ham shunaqa fikr bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin fikrimni o'zgartirdim, eng kerakli fanlardan deb hozir hisoblayman adabiyotni. Siz shunga nima deysiz? Men adabiyotni yaxshi ko'rib qolganimda 10-sinf edim. Repetitorga qatnashib boshlagan paytimiz edi, ona tili adabiyotdan tinlab ketdim. Imtihon bo'lgani uchungina o'qishni boshlaganmiz, ya'ni adabiyotni. Bir ball baribir kerak edi. O'shandan keyin lekin yaxshi ko'rish boshlaganman. Nimaga? Chunki ungacha nima uchun yomon ko'radi maktab o'quvchisi? Mana matematika, yo tushunasiz, yo tushunmaysiz. To'g'ri. Aniq fan. Aniq fan yo tushunasizmi, yo tushunmaysiz. Bo'ldi. Va siz tushunmagan bo'lsangiz, uni qanaqadir tushuntirsa bo'ladi sizga. Agar tushunish niyatingiz bo'lsa. O'ta to'g'ri javoblar bor keyin. Aniq javob bor. Mana siz yechdingiz. Mana javob to'g'ri mi aytasiz yoki noto'g'ri? Javobni topganingizdan keyin uni hali isbotlab berishingiz kerak. Isbotlab berish. To'g'ri javob 5 bo'lsa, siz 3 chiqarsangiz, yaqinroq keldingku deb baho qo'ymaydi sizga hech kim. Bu ham to'g'ri. Shuning uchun men yaxshi ko'rardim bu fanlarni. Adabiyot nimaga yomon ko'riladi? Siz dars qilgan qilmaganingizni isbotlab berib bo'lmaydi adabiyotda. Ya'ni mana qarang. Adabiyot darsida uyga vazifa tekshirish boshlansa, men harakat qilardim 5-6 bo'lib javob berishga-da. Qolganlar javobini eshitib ko'radi. Eshitib tayyorgarsiz. Ya kimdir xato ham javob bergan bo'ladi, gap ham eshitgan bo'ladi. Demak, bunaqa deyish kerak emas ekan. Men bunaqa deyish kerak ekan. Men bunaqa. Va o'zini yo'li bilan chiqib ketsa bo'ladigan fan edi. Ayyorona strategiya. Zo'r. Eslab qolinglar. Zo'r ishlaydigan strategiya. Tarix ham shunaqa qilsa bo'ladi. Lekin tarix ham to'g'ri shunaqa qilsa bo'ladi. Lekin aynan shu narsani o'zi adabiyotga jiddiy qaramaslik yoki keyin adabiyot o'qituvchilarini o'zi ham faniga qanaqadir mehr uyg'otishi kerak deb o'ylaymanda. Ya'ni har bir o'qituvchi Har bitta o'qituvchi adabiyot alohida, chunki adabiyot bu san'at bilan bevosita bog'liqda. Matematika o'qituvchisi fanini sevsa, sevmasa sizga aniq o'rgata oladi, baribir. O'rgataman desa. Chunki o'rgatmasa kitobdan ko'rib o'rgansangiz bo'ladi. Adabiyot sizni mehr uyg'ota olish kerak edi adabiyotga nisbatan. Так, O'tkir Hoshimov o'qiymiz deb turgan odamda o'qimaysiz-da O'tkir Hoshimov uni turib turgan. O'tkir Hoshimov shunaqa zo'r narsa yozgan deb boshlasa qiziqtirib olsa. Yettinchi nima yozgan ekan deb bo'lsa ham eshitishni boshlaysiz birinchi bo'lib. Chunki adabiyot baribir shu hikoya voqealar haqida-da, ya'ni storytelling, ya'ni aytib berish odamga bog'liq-da baribir. 100%. Abdukarim Mirzayev aytgan hikoyani meni o'rtog'im o'kechi video ko'rdim, shuni aytdilar Abdukarim aka deb menga aytib bersa qiziq emas desin Doshmet bergani. Qanaqa qilib Abdukarim aka mana shu narsani gapirib bergan bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz-da birinchi. Keyin videoni ko'rsangiz, "Aha, buna qilib aytib beramizlar." Farq qiladi. Odamga bog'liq. Mana meni adabiyot o'qituvchim qiziq o'qituvchilarim qiziqtira olishmagan. Men adabiyotni qanaqadir qiyin fan deb hisoblardim, chunki tushunarsiz fan bo'lardi men uchun. Men uchun ham juda yaxshi. Umuman, men o'ylardim, qaytangi men uchun adabiyot aniq fan deb tuyulardi. Ya'ni o'sha she'rlarni turlari bor, ikki qatorli, to'rt qatorli, o'sha narsalar, o'shalarni bilish kerak. Keyin adabiyotda terminlari bo'lardi, qanaqadir turlari. Roman, pyesa, ularni eslab qolish kerak. Lekin haqiqiy hikoya haqida gaplashmaganmiz. Nega shu hikoya yozilgan? Avtor bu bilan, ya'ni muallif bu bilan nima demoqchi edi va bu hayotga nima aloqasi bor va o'quvchilar, ya'ni senga nima aloqasi bor? O'sha narsagacha borilmagandi. Keyin adabiyotda nimta narsa bo'lardi, sinfdan tashqari o'qish uchun degan. Sinfdan tashqari o'qish uchun degan narsa. Biz o'qigan paytga to'g'ri kelib shunaqa bo'lganki, sinfdan tashqari o'qish uchun degan kitoblar birortasi bibliotekamizda bo'lmaganda. Chunki maklatura uchun yaxshi pul to'lashni boshlashganda maktabimiz direktori shuncha pul bor ekan. Shuning uchun yo'q, bizda o'sha kitoblar bo'lmagan, qidirib topib o'rganish. Men birinchi umrimda birinchi qo'limga olgan kitobim, yoshi ancha katta bo'lganda, ya'ni o'zimning kitobim sovg'a qilingan. Bu sariq deb nima edi? Sotib olganmisiz yoki sizga sovg'a qilinganmi? Kitob sotib olganim, sotib olganman. Endi yaqin. Yo'q, katta hayot. 18dan oshgandan keyin ungacha sotib olmaganman o'zim kitob o'qish uchun. Sariq deb nima edi? Ungacha men o'qib chiqqanman. Sariq deb nima edi? 2-3 marta birovlardan olib, o'zingizning kitobingiz bo'lgandan keyin, o'zimniki boshqacha bo'lsa kerak deb o'qiydi odam. Obloshkasi boshqa yerda tilsitmaydi. Bir tomondan shu ham bor, chunki sizga abstraktni gapiriladi. Xuddi informatika darsida qanaqadir Pascal bor deydi, daftaringda programma tuzasan, kompyuter hech qachon ko'rmagansan, qachondir Toshkentga borsang, sen kompyuter ko'rasan, o'shanda kerak bo'ladi. Rostdan ham. Adabiyot ham xuddi shunaqa o'tilganda, adabiyot ham xuddi shunaqa o'tilgan. To'g'ri, informatikani ham shuna qo'rganardik, kompyutersiz, hozir eslasam. Eng qizig'i biz uchun norma bo'lgan. Norma. Ha, kompyuter borxona yopiq turishi ham norma bo'lganda. Ha, kompyuterlar ishlamasligi, hech qachon yoqilmasligi ham norma bo'lgan. Bilman, siz Toshkentda o'qigansiz. Toshkentda o'qiyapman, endi nimaga qishloqlarimiz bir xilda tuyuladi.
direktorlarimiz o'xshash bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Xarakterdan, dunyoqarashi. To'g'ri bo'lishi mumkin. Vot, endi 10-chi yil bitirganman. U paytda kompyuterlar bizda bo'lardi maktablarda, lekin yo'qilganini juda kam ko'rganman. Komissiya kelganda yo'qoladi. Ishlayaptimiz, mana ishlayapti, mana mana. Faqat shu ha. Elitsiyada kontrol o'ynashganini ko'rib ko'zim chiqib ketgan. Yo'q, bu kompyuterda kontrol o'ynasa bo'ladimi deganman. O'shanda hayron bo'ldim. Ha, sizda haqiqatan bizda EVM bo'lardi. Nima u? Bizda rostdan EVM klaviaturasi ikkita etapli bosiladi. Tik-tik qilib bosiladi. Просто tik qilganda olmaydi. Ashitasi bor, katta, mana shu televizori bor, uzun, kichkinagina. Harbiy kompyuterlarmi bular? Deb o'ylaydi odam ko'rsa. U alam qiladigani yap yangida, hozirgacha ular nimadir nomi ham bor edi uni. Короче, kirsangiz agar raketa upravlyashchi sentriga o'xshaydi, rostini. И hozirgacha yap yangida u. Chunki aprelyonni vaqtgacha yangi deb xona ochilmagan, hech kim tegmagan. O'zi ko'r, komissiya ko'rsingiz-da. Undan keyin уже eskirdi deb hech kim kerak emas, hech kim tegmagan. Hech kim hozirgacha tegmagan, u raritet bo'lib qolsa yana yopib qo'yishadi u xonani. Endi bu raritet, endi yana tegmaydi deb. Tegmaydi chunki yana 10 yilcha kutilsa. Lampovi. Lampovi. Lampovi to'y, ya'ni lampali monitorlari bo'lardi. И вот bilmasa kema lampovi monitor bu ha, ya'ni orqasi chiqqanmi? Yo'q, o'sli keyin ko'rganinglar ular. Bizdagisi va men aytaman, burungi davrdanmi? U burungi davrdi. Rostdan, rostdan o'qituvchimiz shunaqa Aybishov degan o'qituvchimiz bo'lardi. Shunaqa qonvitsam g'ururlanardi u kompyuterlar borligi bilan. Oyam aytardi, "O'sha paytda eskiydi. Kartochka emas, deb bizga qovoq pishirib berdi o'sha paytlardan." O'sha paytdagi kompyuterlar. Oho, okay. Perfokartadan keyingi etap. Perfokarta nima u endi? Vau. Mana disketni bilaman. Qo'sa qiynalamiz. Disketdan oldim perfokarta bo'lgan. Ну, mana davr emas, unda men ham bo'lmaganman. Siz bilgan, o'qib, eshitib, perfokartalar bo'lgan, bu dasturlangan kartalar, teshiklari bor, qog'ozlar. Aha. Usloyni chiqib. Mana disketada ko'z oldim keltiraman. Esimda shunaqa narsa bo'lar, to'g'ri. Disketada magnitni yozilgan bo'lsa, unda fizikiy teshiklari bilan perfokarta. Esladim, esladim. Mana ko'rlarni o'qiydigan anaqasiga o'xshashib ketib qoladi. Ko'z ojizlandi. Ko'z ojizlandi degan bo'l. Mana demoqchi edim. To'pa. Nozik qalblar podcast. Xo'sh. Demak, endi adabiyot fanida gaplashdik, lekin jamiyatga ta'siri qanaqa shu adabiyot? Agar maktablarda hozir bo'lmasa, endi shunda ham yo'q deb hisoblaymiz, lekin agar adabiyot haqiqatan o'qitilganda qanaqadir nimadirlar o'zgaradimi jamiyatda? Nima men o'zim o'ylab ko'raman, nima o'zgarishi mumkin? Kommunikatsion navikli o'zgaradi-da odamlar ham. Birinchidan ko'chada meni ukam deb chaqiradiganlar kamayadi. Skitas prosta kimdir, "O, kam" dedi, bo'ldi, siz qarasiz. A, yana bitta deb o'tirsiz, xatosi. Yana bitta. Shunaqa. Yo, bu birinchidan nimaga oldin zadachasini topib, nimadir natija kutib qilish kerak bu ishni. Yo'q, fan bormi? Demak, yaxshi o'tilish kerak, bo'ldi. Bo'lmalchan u fan yaxshi o'tilish kerak. U yaxshi ta'sir qiladimi, yomon ta'sir qiladigan fan emasligi aniq, 100%. Bu birinchidan. Ikkinchidan, adabiyot hozir yo'q deb olmayman. Men bilaman, hozir kunga kelib 5-6 ta men o'zim shaxsan taniydigan zo'r adabiyot o'qituvchilarini taniyman. Ular iloji bo'lsa o'rta maktabda o'zini shaxsiy bibliotekasini o'quvchilar uchun ochib qo'ygan, ya'ni o'zi o'qigan kitoblari uyida bor, o'quvchilarga berib, boshqa qilib, uni ham kontrol qilishiga to'g'ri keladi 100% baribir, chunki o'quvchilar qaytarib kitob olib kelish odati kamroq. Lekin mehr bilan qaytib kelmaydi. Mehr uyg'otish uchun harakat qilayotgan o'qituvchilar bor, yosh o'qituvchilar ham bor, bizdan ham yosh endi bitirib kelganlar. Bu yaxshi bir tarafdan. Adabiyotda mana qanaqa tushuntirsam sizga. Siz ham mana har bir odam yashayotganda o'zingiz xatolaringiz bilan o'rganib borasiz bu hayotni. Bitta bor narsamiz bu xatolarimiz. O'shalar biz tajribamiz desak ham bo'ladi, o'sha xatolar. Siz qaysidir kitoblarni o'qisiz, qaysidir kitob sizga yoqmagani ham sizga nimadir berganida o'sha kitobni, na samom deyiladi. Dars o'ylaman o'zimga yarasha, как бы. Sizga shu kitob yoqmaydi, demak, sizga shunaqa narsa yoqmas ekan, sizda qanaqadir did shakllanib borishi. Did shakllanishi. Siz o'zingizga yoqmaydigan kitoblar borligini normal holat deb qabul qilishingiz ham va bu nimaga olib keladi? Ertaga sizga yoqmaydigan odamlar borligini ham normal qabul qilishni boshlaysiz-da, tipo hamma bir xil emas. И birovni xatolaridan biri, har bitta kimdir aytganda esimda yo'q, har bitta o'qilgan kitob bu kimnidir hayotini yashab o'tganday. Ha, va bu katta bonuslar beradi. Ya'ni deylik 18 yoshgacha ko'p kitob o'qib, ularni albatta o'qigan odam
hayotiy tajribasi ancha oshib ketib, xuddi 18 yoshli o'smir emas, katta kishilar, katta odamlardek fikrlab, yoki o'zini tutishni boshlaydi. Shunaqa odamlar bor aslida. Eng katta minusi ham shunda. Minusi ham shunda. G'alati bo'lib qoladi. G'alati bo'lib qoladi. Sizga qiziqmas atrofingizdagilar gapirayotgan narsalar. 100 yoshli butun hayotni ko'r bo'lgan odamlarga bo'lgan umidi so'ngan o'sha. Shunaqa shunaqa. Men hech qachon ko'p kitob o'qimaganman. Hech qachon ko'p kitob o'qimaganman. Men hamma narsaga musobaqa sifat qaraganmanda. Chunki bolaligimda ko'p kasal bo'lganim uchun sport bilan shug'ullanish menga protipokazini mumkin emas edi. Men bunaqa eyforiyani, g'alabani faqat men qanaqadir olimpiadalar, qanaqadir konkurslardan olishim mumkin edi. Ya'ni konkret maqsadni qo'yilish kerak bo'lgan. Menimcha maqsad evaziga nima bo'ladi degan narsada. Ну, биям яхши прагматик ёндашу менен. Йўқ-да, яхши эмас экан. Бир кун келдим, библиотекадан навбатдаги китоб олсам, библиотекадан чиқиб ўришди, тахта турибди, доска иленган, ин доскада ҳар хил ўқувчилар расми бор. Нима бу десам? Ғурур, бизнинг ғурурлар. Йўқ-йўқ-йўқ, бу китобхонлар экан, энг кўп китоб ўқитганлар. А мен нимага йўқман? Йўқ, сонгча кўп ўқимайсан деди. Энди ўзингдан кўр. Монстрлар корпорациясига ўхшаб, рейтинг турибди. Ўшанда. Энди ўзингдан кўр дедим-да. Просто так мен китоб олишни бошладим. Библиотекадан. Келаман, китоб оламан, 3 кундан кейин олиб келиб топшираман, башқасини оламан. Оқимасдан, йўқ, оқимасдан. Вот расм ўша қа чиқиш керак, бўлди. Мақсад шу. Лекин сизга, ҳа, бу Файзуллоев ўқиди деб ёзиб қўйиршарди. Ёзиб қўяди, и мен китоб қалин, калан ишлатиш керак-да, китоб қалинроқ бўлса, демак 1 ҳафтада қайтариб келаман уни. Агар юқароқ бўлса, ҳаммаси ҳисоб китоб қилинган, ҳаммаси ҳисоб китоб қилинган. Кейин шубҳаланиш бошлашган. To'xtatsam o'zi o'qiyapsanmi? Ha, men sizga nima bekordan-bekor olib borib kelmayman-ku. Ha, davay men buni so'rab ko'raman. Baxtimga bibliotekadagi o'qituvchi ham hammasini o'qimagan ekan. Aha. Men nima haqida? A nima haqidaligini hech bo'lmasa o'qiysiz-ku kitobni. To'g'ri. No, siz o'qigansiz demak. Unga ham tayyor bo'lib kelgansiz. O'qisiz, ko'ringan bo'ladi. Ichidan ozgina. Endi umuman o'qimasdim deyolmayman o'shanda ham. 3 kunda ulgurganimcha o'qiyman, yoki kitob topshiraman, bo'ldi. Qiziq bo'lmasa oxirigacha o'qish shart emas, yoki kitob topshiraman. Nimadir savollarga javob berdim, keyin ishondi, keyin men 1 yil turganman o'sha taxtada rasmim. 1 yil turgan, 1 yildan keyin bo'ldi, hech kimga hech narsa isbotlashim shart emas deb, men bu tranzitni bekor qilganman keyin. Ya'ni chunki kitob olib qaytarib berdim. Bu o'yinda men g'alabaga erishdim. Bo'ldi, men sistemani buzdim. O'yin yutsa bo'lar ekan, sistemada bug bor. Sistemada bug bor. И пока фикс qilishmasa uni men kelmayman boshqa. Normalmi? Yo, yaxshi, yaxshi. Chunki men agar kimdekim o'shanda meni rasmimni ko'rgan bo'lsa, sinfdoshlar bilinglar, men ham ko'p o'qimaganman, yo'li bor edi. Yo'li bor hamma narsani. Yana mavzuni davom ettirgan holda, ya'ni shu jamiyatga ta'siri, san'at va madaniyat va shu yerda yana bitta og'riqli mavzu shaxsan o'zimga ham, bu o'sha ota bo'lish yoki ota-ona bo'lish. Yaqinda shunaqa bir maqola o'qib qoldim. Ota-ona bo'lishga litsenziya berish. Ya'ni qanaqadir ota-ona bo'lishga huquq olish kerak. Degan fikrni ham olg'a surishyapti. Bu qaysidir o'sha sotsiologlar va bu bitta joyda emas, bir nechta. Yo'q, albatta bizda emas. Bizdan chet elda boshqa. G'arb mamlakatlarida o'sha. G'arb, chirigan g'arbda. O'sha yerda shunaqa g'oyalar olg'a surishdi, menga to'g'risi aytaman, menga yoqdi bu g'oya. Ustida ishlash kerak deb hisoblayman. Ya'ni daroya bo'lmaydi, bu bo'lmagan gap emas. Ustida ishlasa bo'ladi va sistemalashtirib qanaqadir shunga bir litsenziya beradigan, prava beradigan deydi-yu, endi uni ham bab sotib olish yo'lini topishadi bizam o'zbeklar, lekin nimadir qilsa bo'ladi. Shu g'oyaga siz o'zi nima deysiz? Siz mana yondashuvingiz qanaqa? Qarang, birinchidan, xo'p, litsenziyasi yo'q, bola dunyoga keldi, nima qiladi? Demak, davlat olib qo'yadi, o'zini qaramog'iga oladi. Biz siz kontekstni bilishingiz uchun bu O'zbekistonda bo'lmayapti. Bu Skandinaviya davlatlari deb aytiladi hozir. Bu narsani tushundim. Men hozir endi mening fikrim ular borasidagi fikrim umuman muhim emas. Men o'sha prizma orqali o'zimizga to'g'rilab so'rayapman hozir. Chunki ular o'zlarida qilib o'rishsin. Malali shu nima qilishyapti o'zlarida so'risida. Bizga 100 yildan keyin kelishi mumkin-da. Balki kelmas, chunki o'xshamasa ularning o'zida ham. Ularning o'zida ham o'xshamasa. Men aytmoqchi bo'lganim mana ZAGS bor, to'g'rimi? Bor. ZAGS-ga keling, сразу litsenziya deb qaraylik. To'g'ri, bu ham ZAGS-ga сразу litsenziya deb qaraylik, chunki nikohsiz, ZAGS-siz mumkin emas. No, bolalar tug'iladi baribir. Nikohsiz-a? Da, baribir tug'iladi. YouTube content kerak-ku, to'g'ri. Bor, men vряд ли davlat YouTube content qilamiz deb tug'ilmayotgan bo'lsa kerak bo'ladi. Bloggerlar har xil temalarni ko'tarishadi-ku. No, u bolalar baribir bor, to'g'rimi? Ha. Hech kim ularni bolasini, допустим, san noqonuniy bola orttirgan ekansan deb
qilib nima qila oladi u balani? Olib qo'ya olmaydi samosa bu chunki ota-onasi tirik u balani. Boshqa hamma sharoitlar maksimum davay oila quringlar deyish mumkin bo'ldi. Shu to'g'ri pat vaprosim nimaga? Bu bir tomoni. Ya'ni ularda bo'lishi mumkin bo'lgan muammo hozir bor u muammo uje, ya'ni uje tug'ilgan bola nima qilish kerak? Ha, ya'ni uje muammo paydo bo'ldi. Ya'ni davlat oladimi qaramog'iga? И бу как бы yetim bo'lib qoldi-da bola, lekin yetim bo'lmasligi ham mumkin. Tri yetim получается. И ikkinchi yo'lini qilishi mumkin, что раз shunaqami, bo'ldi, bolangni vaqtincha olib qo'yamiz, sen tayyorlaymiz hayotga. Bunaqa varianti ham bo'lishi mumkin, chunki siz Skandinaviya davlatlarida dedingiz. Endi u yerga qaytib o'ylayapman, ya'ni qanaqadir kurslar 3 oy, 4 oy, bolang paka bizda bo'ladi, ko'rishib turishing mumkin. Но biz o'zimiz qaraymiz, sen ungacha tayyorlan. A yo'q desa-chi, xo'p, yo'q. Unda получается o'zi bolasidan voz kechdi va qonun qoidasi bo'yicha u litsenziya bo'lsa bo'lmasa voz kechardi baribir u boladan degan talablari ham bor. A, lekin jazoni orttiradigan bo'lsa, misol uchun litsenziya quloq solmagani uchun 5 yil qamaymiz degan bo'lsa. Lekin unda paketdagi bolalar ko'payadi tashqarida qanchalik eshitilmasin qo'pol. Ha, yaqinda ham xabar o'qidim shunaqa. O'shani siz ham hamcha ko'rdingiz shekilli. Yo'q, biz institut o'qib yurgan paytimizda Shahidlar xotirasi maydonidan topilib turardi. Ora-chora. Ora-chora. Nozik kas egalari bugungi studiyamiz qahramonlari. Okay. Endi ora-chora har payshanba kuni men sizdan ну, ba'zan of, yana top, yana bolami. I, biz o'qib yurgan paytlarimizgina emas, biz aynan bunga aloqamiz yo'q. Biz aynan bunga aloqamiz yo'q. Xo'p, lekin to'g'ri, taqiqlash emas-da, lekin deylik, o'sha maxsus bir test tizimi, sistematizirilgan test, litsenziya berish qanaqadir bir sistemasi bor va uni mana shu guvohnomani yoki shunaqa o'xshagan bir sertifikatni olgan ota-onalaridan tug'ilgan farzandlarga deylik, qanaqadir pul mablag'lari yordam berilsa-da va ota-ona o'zi harakat qilsa, shu litsenziyani olib qo'yi, mablag' bo'ladi deb turib. Prav olib qo'yavering, mashina olib olarman degandek. Shunaqa narsalar bo'lsa-chi, shundan hozircha boshlab tursa. Men o'yladim, inshoy yozdirsa, nega men ota-ona bo'lishga loyiqman? Inshoyga qarab baho beriladi misol uchun, shunga o'xshagan narsalar. Zo'r bit Man hozir nomini eslolmayapman, zo'r bitta bo'lardi, bitta stand-up komikni. Aynan shu mavzu haqida. Nimasi bo'lardi? Bitta? Bit bu kusok. Kusok выступления, допустим, bitta temada aytilgan. Там 1 минут 2 минут. Stand-updagi bir jargonda terminologiya bu. Aha, bit deyiladi, bitta mavzudagi. Misol uchun, mandagi varrak haqidagi bit bor. Вот o'sha bitta bit. Bu varrak haqidagi savolim bor edi. Yo'q, men sizga tushuntirib aytayapman, bit nimaligini. Вот o'shani bitta biti bor edi. Nimaga? A, ikkita stand-up komikda bor, bir-biriga o'xshagan. Birinchisini aytib beraman, u ism haqida. Sizlar hech o'ylab ko'rganmisizlar dedi. Bolaga sizlar odamga ism qo'yishingiz mumkin. Bu juda ham katta mas'uliyat. Juda ham katta mas'uliyat. Sen butun boshli odamga ism qo'yishing mumkin, tushunasanmi? Lekin katta o'sha mavzu. Действительно, u hali 17 yoshli bola, 18 yoshli bola ota-ona bo'lib qolishdi. Endi unga ism qo'yish kerak bo'ladi. Ikkinchisi aytibdi, qanaqa qilib, vot bolani tarbiyalashi mumkin-da? Xohlagan odam bolalik bo'lishi mumkin va xohlagan odam bolani tarbiyalashi mumkin. Hattoki, ну там смотрим, извините. Eng aqlli bo'lmagan odamlar ham. То есть, qaraylar, unga jamiyatga chiqish taqiqlangan bo'lishi mumkin. Там общественный ishlarga jalb qilingan bo'lishi mumkin, boshqa narsalar bo'lishi mumkin-da. Yedinchisi taqiqlanmagan narsa bu bolalik bo'lish. Lekin shuni o'zini olib qarasa ham, biz o'rganib qolganmiz bu narsalarga oddiy holda, lekin bu Men aytmoqchi bo'lganimki,
bu rassujdeniye ciddi e'tibor qaratilishidan men hozir aytayotganim bu 30 yil 35 yil oldingi stand-up'lar chiqishlari eski. O'sha paytda bunga e'tibor qaratilgan. Bu muammo o'sha paytdan u yoqda уже bo'lgan. Tipo qanaqa qilib men bu narkoman odam, men bu sotsium uchun opasni odam, bunga ko'chaga chiqish, birovlarga 50 metrdan ortiq yaqinlashish taqiqlanganda hammasi nobolalik bo'lishi mumkin. Lekin ya'ni shu shunaqa narsa yo'lga qo'yilishini o'zi kulgilidi, mundoq qarasa. Ya'ni biz bu savolga muammoga qanaqadir boshqacha yondashishni boshlashimiz birinchi navbatda azam, birinchi navbatda men maktabda o'sha gap eshitganim. Bilasizmi, maktabda 7 sinfda jinsiy ta'lim degan fan bo'ladi. Sizlarda o'tilganmi yo'qmi? Aktiv zalga qizlarni to'plab. Yo'q, emas, prem fan har hafta o'tilish kerak bo'lgan. Kitobi bor, darsligi bor o'zbek tilida. Biologiya fanida, odam anatomiyasi fanida o'sha mavzu kelganda. Endi bu hozir aloqasi yo'q bo'lsa ham aytaman. Mana yondashuvni bilishingiz uchun. Yondashuv. Bizda ham xuddi shunaqa qiziq yondashuv bo'lgan. Odam anatomiyasi fanida biz deylik, Muhayyo opa adashmasam o'tardilar. O'sha fan, o'sha mavzu keldi. Muhayyo opa kiryapti-da, "Ha, senlar kutyapsanlarmi? Bo'lmaydi." dedi. Chiqib ketdilar-da. O'rniga yo'l harakati o'qituvchi Odilaga kirib keldi. "Ha, shu o'tirib turar edi." Ma'noda bu ham yo'l harakati. To'g'ri. Ya'ni yo'l Odil aka ke prosta o'tirdilar shu yerda. Har ikkalasida qachon to'xtashi bilish muhim. To'g'ri. Uzr. Demak, jinsiy tarbiya degan fan bo'lar, jinsiy ta'lim. Men buni qayerdan bilganman? O'sha paytlar men bibliotekadan shunchaki kitob olib, o'sha gonkada qatnashib yurgan paytlarim edi, kitob olaman, qaytaraman. Qaysidir moment menga qiziq kitoblar tugagan bibliotekada. Keyin haqiqatdan qiziq kitoblarga o'tdim. Yo'q, keyin o'sha taburetkani olib, ustiga chiqib, tepadagi kitoblarni qarashni boshlaganimda, u eng vau kitoblar edi rostdan ham, tepadagi chang bosib yotgan, olasida ko'cha, sizdan oldingi ochgan odam uje nevaralariga gapirib, "Mein Kampf" chiqib kelyapti. "Mein Kampf" yo'q edi bizda. Yo'q, qidirganman. Men prosta qiziq bo'lgan, qidirganman, topolmagan. E, xullas, ikkita javonni o'rtasiga taxlab tashlangan qog'oz bor, kraftovый qog'oz. O'sha qog'ozga o'ralgan kitoblarga qo'lim tushdi. Qo'lim, ko'zim emas, hali qo'lim tushdi. Chang. İçini çıkarsam yangi kitoblar, lotinchada yozilgan. Lotincha harflar bilan yozilgan yangi kitoblar. Jinsiy tarbiya, jinsiy ta'lim 7-sinf sınıf uchun, 7 yoki 8-sinf sınıf uchun darslik, o'sha men o'qiyotgan sınıf uchun. Aha, lekin o'tilmasdi demak. O'tilmagan darsliklar bor edi. Umuman o'tilmagan. Bizaga ham o'tilmagan. Bizda nimagadir raspisaniyada bitta bo'sh punkt qolardi har doim. Sınıf soati qilib yuborishardi u narsani, bilmayman soati nima uchun kerak edi, o'sha. Eyvoh, mana gapni. Raspisaniyada ham bor edi. O'sha kitobni oldim. Bibliotekadan so'radim. Bibliotekachi xotin bermadilar. Aha, hali yoshsan. Bu 7-sinfda. Qazaq bu mening sinfim, mening sinfim uchun darslik bermadilar. I esimga tushdi, kitob o'g'irlash gunoh emas degani. Xullas, ikkita kitob bo'lardi unda, ikkita kitobi bo'lardi. Menimcha endi bittasi qizlar uchun, bolalar uchun bo'lsa kerak edi. Birinchi qism va ikkinchi qism. Bilmayman, chunki men hali o'qib ulgurmadim u kitobni. Ikkalasini olib chiqib ketdim. Keyin biblioteka bibliotekada ishlaydigan o'qituvchi bilib qolgan. Bu qanaqa qilib bilib qolgan? Men so'radim, bermadi. Ikkita kitob yo'qolgan. Panyatno, men olib ketganman. Bibliotekada o'qiydigan odam, aqlli odam. I meni zavuch xonasiga chaqirishdi. Men keldim. Meni qo'rqitishardi. Ammam o'qituvchi bo'lib ishlardi. Ammamga aytib beraman. Nima deysiz ammamga? Men zavuchga. Nima deysiz? Men bu sizni jiyaningiz 7-sinf o'qiydigan, 7-sinf darsligini o'g'irlabdi deysizmi menda? Yo'q, mashinaqa. Qo'p, nimaga o'rgatmayapsizlar? Sallaga fikr xayoling shunda, yo'q, bunda emas deyman. No bor ekan darslik. Nimaga o'rgatmayapsizlar? Nimaga o'rgatmayapsizlar? Ertaga kelasizlar keyin milisalar bilan. 7 sinfda shu gaplarni aytganmisiz direktorga? Rosa tarashgan zavuchga, direktorga, zavuchga. Anaqa bo'lgan ekansiz-da yoshingdan o'zingiz. Ne, o'shanda o'sha momentda, chunki u momentda agar hozir men ha ammamga aytding desam baloga qolardim. U payt men hayot uchun kurashyapman o'sha paytda. Adrenalin kelgan. O'sha paytda. Talashganman, tortishganman, keyin bilsam u fandan direktorimizni kelini o'tish kerak ekan. Direktorimizni kelini oyligini olar ekan, u fanda xullas direktorimizni kelini ko'rayotgan bo'lsangiz, men mingdan ming roziman olgan oyligingizga. No, agar qaysidir, qachondir o'sha fanni o'qimagani uchun nimadir xatolikka yo'l qo'yib, nimadir hayotda nito ketgan bo'lsa, bilmang, u ham sizning bo'yningizda. U ham sizning bo'yningizda. Потому что действительно, birinchi o'sha narsadan boshlansa, siz aytgan narsagacha kelmasdan jinsiy ta'lim degani bu faqat u men bilan tushunayotgan narsa u bitta mavzu. Lekin действительно o'sha kitobda bor edi, hattoki tam prezervativ qanaqa kiyilish kerak degan illyustratsiyalargacha bor edi o'sha. Ular ham bor. Illyustratsiyalargacha bor edi hammasi. И keyin dalishi уже tushuntirilgani, то что как надо ухаживать заболевания bo'lmasligi uchun, венерологические заболевания bo'lmasligi uchun. Потому что 8-7 sinf именно odamni уже взрослый
organizmda o'zgarish bo'ladigan payt. Va gormonlar ham gormonlar vulqon bo'lib. Da. I o'sha paytda bizda ne printda oilada bu narsani gaplashish qabul qilinmagan, как бы, ну, maksimum amakizdan so'rashingiz mumkin, agar amakiz prikalist tushib qolsa, xudo oldi. Shuning uchun bu fan bor edi. Hozir bilmadim qanchalik bor. Men aniq esimda o'sha kitobni o'g'irlaganman, gapam eshitganman, u kitobni o'g'irlaganim uchun o'qishga berishmagan, takki-takki o'qimaganman, nomini rasmlarini o'tkazib ko'rganman bo'ldi. Lekin keyin kelib sinfdoshlarimga aytdim, bor shunaqa kitob dedim bibliotekada. Afsonalar bani bo'lib ketdi. Afsonalar yurdi, keyin butun sinf o'qib chiqishgan. Mish-mish bo'lib tarqalib ketgan hammaga. Keyin butun sinf o'qib chiqishganda. Sizlarda shunaqa bu narsa bo'lgan ekan. Endi u paytda bizda internet ham yo'q, xabarlar naqta tez tarqalmaydi. Qanaqa tez sinfga kirasiz, bolalar deysiz, bor ekan. Lekin u maktabdan bizani maktabgacha yetib kelmagan bu narsa ish izolyatsiyada qolib ketgan sizlarni topilmaylar demoqchimanda. Kashfiyotinglar. Ular bu kitoblar sizlardan borgan, bizga bari Toshkentdan kelardik. Tushundim, lekin men umuman eshitmagan bu narsa. Qidirmagansizlar, qidirmagansizlar. Vot, qidirmagansizlar. Aynan buni emas, izlanish kerak. İzlanish kerak. No bor edi bunaqa fan. I bu hozir boyaga o'zingizga bu fanga men misol uchun kimdir kelin uyalgani uchun dars o'tilmasa yoki ну oddiy holat qizlar bilan bolalar ajratiladi. По-моему, o'sha ikkita kitob bo'lgani skrevsi bu bittasi qiz bolalar uchun, o'g'il bolalar uchun bo'lgan o'sha kitoblar skrevsi, men bilmayman to'chni. I bolalarni bilan qizlarni ajratib davay bolalar daraxt bo'yimiz, qizlar davay bugun kashta tikamiz emasdi. И вот действительно nimadir kerak narsalarni o'rgatsa bo'ladi, chunki ras oilada o'rgatilmayapti, qayerdadir baribir o'rgatilish kerak bu narsa. To'g'ri, to'g'ri. Men misol uchun jinsiy tarbiyani yoki umuman olgan ma'lumotlarim hammasi ko'chadagi aka-xollar, uyimi to'g'risi turadigan anaqalar bor edim. Hozir bilsam ishsiz bolalar ekanda, turishar ekanda, buyoqqa edi, deb menga gap o'rgatib o'qilib qo'rqitib qo'yishgan, mani hammani shuna qo'rqitishgan. Una qilsam ham naqa bo'ladi, una qilsam ham naqa o'q qoladi deb men hozir aytib o'tirmayman. Mana menga qara, mana mana shunaqa o'q qolasan. Ha, biz qo'rqib qolganmiz. Da. Qatta haqiqat qayerda cho'pchak bilolmaganmiz. Fan kerak, fan kerak. Albatta, bu kerak, kerak. Men daje o'sha birinchi hozir endi eski yana mavzuni ko'taramiz. Bir yilcha oldinja anaqa bo'lib ketdi mana shu mavzu. Jinsiy tarbiya kerakmi, yo'qmi, hamma yoqda muhokama bo'ldi-ku. O'sha paytlarda ham uncha kerak emasmi-kan deb o'ylayotdim-da. Keyin o'ylasam yo'q, hamma har xil ekan. Juda ham sodda yoshlar bor ekan-da. Gap sodda emas. Sodda qanaqa? Siz insest darajasini bilasizmi O'zbekistonda? Ha, insest shu bu ham. Ha, insest. Ha, to'g'ri. Mana shu. E, bu nimadan? Bilimsizlikdan. Bo'ldi. Yana qanaqa sabab kerak? Bu bilimsizlik, bu boradagi bilimsizlik ertaga kelib incestlar samo soboy u nosog'lom avlod va bu bitta avlod emas, ikkita, uchta, to'rtta avlod. Faqat avlod psixologik travmalar. Hammasi o'shani ketdan kelib chiqadigan narsalar, bunday olib qarasa. Shunaqa ekan. Juda ham katta bu territoriyadagi problemalarni ichiga oladigan narsa. O'sha Barat filmini ko'rganimda men Qozog'iston haqida gapirgan gaplarda menga yoqmaganda, ana endi o'zimga ham olganman, bab O'rta Osiyo, lekin hozir bilaman, qanaqadir jonam bor degan gapida. O'sha endi esizda bo'lsa, qanaqadir bor element haddan tashqari bo'rttiriladi. Baribir bunaqa komediyada qanaqadir bor element. I nafaqat u kinoda. Da Zdravstvuyte Fransiya degan kino bor. Да, здравствует Франция. Да, ko'rganmisiz-yo? Belgiya bilan anaqa haqida emasmi? Ularni. Tabulistan haqida. Yo'q, да здравствует Франция. Xullas, да здравствует Франция degan kino bor. Firuza Allayev tanishsa? Ha, albatta. Asaki. Firuz bor u kinoda. Aha. I Muzaffar bor. Muzaffar qaysi Muzaffar? Yo, kinoda bosh qahramonlarning ismi. Ha, Firuzmi? Firuz va Muzaffar. Aha. I menga Nozim safari aytib qoldi, mana shu ismlarni Firuzallayev qo'ygan deb. Da Zdravstvuyte Fransiya degi kinodagi bosh qahramonlarning ismini Firuzallayev qo'ygan deb. Ha, bu hozir hazil. Hazil emas, rostdan. Ya'ni konsultatsiya qilishgan. Firuzallayev Fransiyada o'qigan-ku. Ha. Fransiyada o'qib yurgan paytlari qaysidir tanishi kelib so'ragan, tipa bizga ikkita shunaqa O'rta Osiyoni mashhur ismlari kerak. O'zlarinikini tiqib o'rganlar. Feruz mashhur ismi. Juda mashhur. Xullas, Muzaffar. Feruz emas, Muzaffar Feruzga ketgan ekan. Ну понятно, оно было. Demak, ikkinchisi Feruz bo'ladi deb yozib olgan bo'lishi mumkin. Men Feruzalayev o'zidan so'raganimda ham shunaqa bo'lgan degandilar, xullas. Tasdiqlaganlar. Aniq bilmayman, ну u Feruz ekan tanishini ismlari titrlarda ham bo'lish kerak, kimdir bo'lib ishlagan kinoda. Xullas, kino bu haqida, kino nima haqida? Tabulistan degan o'ylab topilgan davlat, O'rta Osiyodagi Tabulistan. Va u davlat o'zini dunyoga qaratish, dunyoni o'ziga qaratish uchun o'zini turistik salohiyatini rivojlantirish va o'z umuman borligini bildirish uchun
Sportçi. Hiç narsa sportçilik dünyaya mahsur kıla olmaydı. Terörizm. Terörizm. Xuddi shunaqa intonatsiyada aytadi ularni boshlovchi. Terörizm. Terörizm. Ya'ni sport ham uzoq vaqt oladi-da. Sport ham. Agar Eiffel va bashnani portlatsak, hamma bir kunda biladi biz bordik. Bu komediya. Bu komediya. Ikkita bolani tayyorlashadi. Ko'rinib turibdi, g'irt fransuzcha komediyaligi. Ikkita bolani tayyorlashadi. Yo, butun otryad tayyorlashadi, ekzamenlar qilishadi, ikkitasi o'tadi. İkitasi o'tadi va ikkitasining vazifasi borib Eiffel minorasini portlatish va shu bilan Tbilisidan mashhur bo'lib ketish kerak. Zo'r kino, zo'r kino. Agar oxirini aytmadingiz, yaxshi ham. Yo'q, bu prosta boshi. Zo'r kino ko'rish kerak. Agarda sizda ozginagina samironiya bo'lsa, mazza qilib ko'rasiz. Chunki O'rta Osiyodagi davlat, O'rta Osiyodagi davlat haqida gap ketayotganda baribir qanaqa ularning ovqati bor. Tabule degan bizning oshimizga juda ham o'xshaydi. O'xshaydi rostdan. Rostdan o'xshaydi. Tabule. Rostdan o'xshaydi. Tabule degan ovqati bor. Nimagadir xalq raqslari bor ularni hammasi yig'ilib erkak ayol o'ynashadi va raqs asosiy mohiyati erkak ayolni shapatlab urishi kerak. Zo'r kino. Zo'r kino. Chindan-chindanda. Zo'r kino. Yaxshi yondashuv bo'lganda, ya'ni to'g'ri. Rostdan fransuzcha shunaqa komediyalar yaxshi. Mana shunaqa men nimagadir o'tkazib o'rgangan ekanman. Yaqinda men Jackie в стране женщин ko'rdim. Jackie ayollar mamlakatida yoki dunyosida. Xuddi siz aytgandek, yondashuv o'tdi ham, xuddi shunaqa qilingan, biroz surrealistik va o'sha satira, jamiyatga satira. Menga juda ham yoqdi film va siz aytgan film Да здравствует Франция. Yaşasın Fransa, o'zbekcha arab. O'zbekchasida yo'q kino menimcha. Albatta. Tushunarli sabablarga ko'ra. Yo, biz haqimizda demayapman u kinoni. Yo'q, biz haqimizda umuman Tbilisidan o'ylab topilgan davlat haqida gap ketyapti bu yerda. Lekin tushungan. Lekin kinoni ko'rsangiz agar, kinoda bundan ham ko'ra ko'proq fransuzlarni o'zini ustidan kulingan. Aha. Fransiyada bilsangiz, regionalni kultura rivojlangan haddan tashqari. Ya'ni mahalliychilikmi? Mahalliychilik, chunki bitta, допустим, Marsel bo'ladigan bo'lsa, boshqa davlat boshqa territoriyasini tan olmaydi, boshqasi yana boshqa territoriyalarni tan olmaydi. Bu xuddi bu O'zbekistonmi desa, yo'q, bu Buxoro deydigan darajada. Bizda unaqa deyilmaydi, bizga shuning uchun qo'pol eshitiladi bu juda ham. A, ularda bor, bor bu narsa. Prem ular Fransiyaga tushdikmi deb o'ylab har safar so'raganda, yo'q, bu Fransiya emas, boshqa qaysidir viloyat. Qaysidir viloyat degan gap eshitaverishadi. Fransuzlarni o'zini ichki konfliktlari, mahalliychilik, ko'proq o'sha narsaga urg'u berilgan aslida. Men bular qanchalik bo'lmasin, biz ularni fonida undan ham battar ko'rinyapmiz degan narsa kontrast berilganda juda ham agar o'zini o'zi tanqid ham qilganda. Asosan. Asosan shu. Asosan. Xullas, agar kino yoqmasa, men olmaganman u kinoni. Men u kinoga umuman aloqam yo'q. Yana bir anaqa aytmoqchi edim. Xo'sh, hozir men yozib olganman deb mavzularni, hozir bittadan qarab chiqaman. Kerilisini tanlaymiz. Xo'sh, ha, mana mana shunaqa bo'yicha. Rostdan ham madaniyat va san'at va maktabdagi kerak narsa spektakl qo'yilmasligi va ularda ishtirok qanaqadir etilmasligi yoki keng tarqalmaganligi. Mana Amerikada bilasiz, spektakl qo'yiladi, bolalar yoshligidan ishtirok etadi hammasi shularda va ularning haqiqatan foydasi bor. Amerika Sevara Nazarxonga obuna bo'lganmisiz yo Instagramda? Obuna bo'lganman, ha. Yaqinda qizi boradigan maktabda Piratskiy vechir qilishdi, qaroqchilar kechasi. Londonda yashaylar. Muqim Londonda. Qaroqchilar kechasi. Va birinchi stories qo'ydilar. Bu hozir kecha kunduzda bo'layotgan narsa. Birinchi stories qo'ydilar. Qizimga zakaz qiluvdik. Qaroqchilarning kiyimi keldi deb. Kiydirib ko'rishgan. Ertaga bayrami bor. Aytdim, "O, zo'r maskarat bo'lar ekan" dedim. O'zimcha ichimda o'yladim. Kostyum yerim, takoy bayram nimadir. И ertasi kuni yana stories qo'yaptilar. Menga prem qiziq kutyapman, qanaqa bo'ladi u yoqda. Siz uchun meni ham bolam hozir maktabga chiqyapti-ku. И parallel baribir kerak-da. Qarayman, hamma bolalar kiyinishgan. И bolalar, misol uchun, hammasi anglicha endi bo'lmaydi. Bo'lsa ichida bo'lsa 4 ta anglicha endi bola bor yoki yo'q-da, hammasi har xil joyda. Xuddi bizda maktablarda rus sinflarida kadi. Ha, xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Xullas, uni ham ikkita tatarin. Xullas, o'shalar hammasi kirib kelishyapti-da, hammasi boshdan oyoq kiyinishgan, boshdan oyoq kiyinishgan. Va bitta yosh katta amaki sahnaga chiqib olib, bolalik nima qaroqchi boshini o'ynayapti-da? Qaroqchi bosh, soqollari, mo'ylovi bor. Isir Nazarxon mana maktabimiz direktori deb. Direktor qolganmikan yo o'chib ketdimikan endi? Biz topishga harakat qilamiz. Qolganmikan? Direktor o'zi. Keyin
Menga qiziq tuyulgan direktor o'zi, o'qituvchilar emas, qaysidir direktor o'zi bolalar bilan o'ynab yurdi. Polni kostyumda direktor o'zi ham shlepalarini kiyib olgan, obrazda ovozini sindirib gaplashyapti. Keyin ham teatr baribir spektakl-ku, hamman so'zlari bor-a. Keyin men tushunishim bo'yicha stories bo'lib-bo'lib berilyapti. Men tushunishim bo'yicha Sevara Nazarxon qizlariga navbat kelganda baribir yosh bola, baribir dutolanib so'zlari esdan chiqishni boshlaganda keyin nima qilyapti direktor? Direktor. Kel qar o'qib ko'ramiz qog'ozini olgan joyida birgalashib o'xshatmadi. Vau. Mana u direktor yordam berib. Birga, to есть bu normal bo'lishi mumkin bunaqa holat esingizda chiqib qolishi mumkin. Bizda ham siltab. Yo, bemalol o'tirishdi, qog'ozdan o'qishdi, i yana anu qaroqchi boshi davom ettilar ishlarida. Man vau, mamnaqa maktab bo'lsa-da, действительно. U bola ertaga direktorga kelib qaysir muammosi borligini aytishdan ham qo'rqmaydi. Ha, shu narsa bor. Bemalol gaplasha oladi ertaga kelib. Maktabni o'zini qaraydigan bo'lsak, rostdan ham bitta jamiyatda, bu ham bitta qanaqadir dunyosi, maktab o'quvchisini shu bitta dunyosi, uni o'sha sotsiumi. Men o'zimni ham esimdan qanaqa qo'rqqanlarimni, o'qituvchilardan gapirishga qo'rqqanman. Endi sinchko yoki shunchaki tomoshabinlar biladi, men qizarishga moyilligim bor, nimada bo'lsa darhol qizaramanda. Maktabda ham shunaqa bo'lgan. Bir martagina shu o'qituvchim nohaqligini, o'zi ko'pmat nohaq bo'lgan. Shu safarligini gapiraman deb turib, mashaq noto'g'ri qo'yos deganimda menga qarshi atakaga o'tgan, hujumga o'tgan, o'shanda bitta qizarib berganman. Yonimdagi o'rtoqlar ham meni qo'llab-quvvatlab olishgan. Razam qizarossan, razam qizarossan deb rahmat eslatgan yili uchun bo'lgan. Battar keyin qizarganman. O'shandan keyin meni fobiya ham ketganda, ya'ni mustahkamlanib qolgan mani qo'rquvim. Hech qachon keyin o'qituvchi lega o'zimdan kattalarga ham nimadir gapirish, pozitsiyamni aytish, argumentlarimni aytishdan qo'rqardim. A maktab bitirib bo'qtuvchi keyin boshqa narsaga aylandi. Xo'jayinga aylandi. Bo'z ota-onamga, yosh kattalarga va qovuradi mana shu narsa. Qoladi, qoladi. Butun boshli mana yaqinda chiqqan odam xalq ta'limi vakili aytgan gaplari bolalarga haqqini talab qilishni o'rgatish noto'g'ri deb bilaman. Shunaqa. O'shani mana men o'shanga qaro qolganim, o'z gapingiz bo'ldim, o'shanga qaro qoldim. Ya'ni bolalarga haqqini talab qilishni o'rgatish noto'g'ri tarbiya deb bilaman, lekin birovni bolasini haqqidan olib kelib bolasiga yedirish to'g'ri tarbiya. Как бы senga eski noutbuk bo'laveradi, nu men bolamga yangisini olib berishim kerak. Shunaqa. Aka, agar ko'rib xafa bo'layotgan bo'lsangiz, shunaqa bo'lishi kerak aslida ham. Aslida ham siz xafa bo'lishingiz kerak hozirda. Ismlari bilmayman. Bilmayman. Mani menga shunday ham kerak informatsiya bo'lsa. Keyin ishdan olishibdi deyshtdi. Shu. Yo'q, bu ishdan olinish olinmasligi emas, bu bilinib qolgan bitta odam. Bilinib qolgan bitta odam, ha. Bu bilinib qolgan bitta odam. Aslida ham bu haqida ham shu post yozgandim, achinarli holat, shto shunaqa odamlar o'tirgani, ishlayotgani butun bir xalq ta'limida siz aytgandagi bitta dona odamda, lekin bu shod ammo o'zi butun kartinani namoyon qilib beradi. Hozir qanaqa holatdagi. Siz bolangizga hozir anu amakini ham gapi to'g'ri, bolasini qanaqa majburlaydi ertaga, yo sen yaxshi o'qiyvergin bolam deb qanaqa motivatsiya beradi. Mana men bitta narsa aytaman, ancha oldin bo'lgan narsa, xullas 2010-11 yillar atrofida bo'lgan narsa. Oldin men shunaqa odamlar intervyu berganda yoki gaplashganda ko'rsam, qanaqa qilib bilinib islomaslik mumkin dirdim. Bo'lar ekan. Yillik ko'payib ketgandan keyin bo'lar ekan shunaqa narsa. Xullas, tog'amlarning uylarida turaman Toshkentda. Tog'am oilaviy turishadi. O'sha paytda. Tog'am o'sha paytda ikkinchi farzandlari maktabga chiqardi i kichkina farzandlari o'sha paytda kasalxonaga tushib qolgan payt edi. Biz asosan u bilan band bo'ldik kasalxonadagi bola bilan, chunki har bir oilada kasal bo'lgan bola butun e'tiborni o'ziga olib qo'yadi baribir. O'sha periodda tot tuzalguncha bolaligim poshshaligim. Aha, i bu may oylariga to'g'ri keldi. May oylariga. Katta qizlari juda ham yaxshi ko'rardi o'qishni. Hech qachon bahona orqasidan yugurmagan, o'zi qiziqib o'qirdi. Yosh bola lekin 4-sinf o'qirmidi o'shanda. Shunaqa o'zi qiziqib, mazza qilib o'qiydigan payt edi. Keyin bir kun 25 may ekan, bizani esimizda ham yo'q 25 may bo'lgani. Biz yana kasalxonadan keldik, tez ovqatlanib qaytib ketishimiz kerak va qarasam jonim yig'lab o'tiribdi. Ey, tog'am so'radilar, nima yig'layapsan? Hammaga faxriy yorliq berdi, menga bermadi, hamma bahoyim 5 bo'lsa ham. 4 olganligi ham berdi faxriy yorliq. Nimaga senga bermaydi, hammasi 5 bo'lsa? Demak, o'zing noto'g'ri o'qigansan, o'zing nimadir qilgansan, yo'q dedi. Birinchi bo'lib bari boladan qidirishardi nimagadir. Yo'q, hammasi yaxshi, siz ko'rayapsiz, kundaligimni chepa shunaqa bermadi bizaga. Xo'p, nimaga ularga berdi? Chunki bizadan o'sha paytda 5000 so'mdan pul so'radi faxriy yorliqqa. Aha. Men pul bermadim. O'shaning uchun.
Avla pul berdi. Asan nimaga menga aytmading pul bering deb. Yo'q, baribir pulga osib bo'ladigan bo'lsa, men nimaga o'qidim shuncha yotdi deb bola. To'g'ri fikrlayapti. Da, to'pa to'g'ri 100%. Chunki 4-chi sinf bola aqli yetadi u narsaga. 1 yil o'qidi i baribir pul berib faxriy yorliq oladigan bo'lsa, nimaga kerak menga faxr? Xo'p, malajis, nimaga hozir yig'lasan? Alam qotdi baribir. Просто yosh bolalarcha alam qotdi baribir. Chunki men tushunaman bu qizni, tushuntiraman. Adolat baribir ko'ngil bab adolat xohlagan deb oxirgacha umid qilgan. Men o'zimni baholarim evaziga olaman bab faxriy yorliq. Baribir berishadi menga, berishligisi kerak degan narsa bo'lgan. Albatta alam qilgan. Va mana shunaqa holatlar shunaqa odamlar tarbiya qiladi va ularni mana shunaqa reaksiya berishga majburlaydi va ular keyin shu adolatsiz ekan o'zi shundoq ham jamiyatda. Nima shunaqa bo'lish kerak ekan? Shunaqa bo'lish kerak, shunaqa hammada shunaqa ekan, men moslashishim kerak deb, keyin moslashishga o'tishadi. Hammani yomon ko'radigan va o'shanaqa jamiyatga moslashish kerak. Yo'q, o'sha paytda tog'am to'g'ri ish qildilar. Tog'am prosta o'tirib endi men dalshu raz suhbatlarda bo'lmadim, no keyin nima qildi deganda tushuntirdim hamma odamlar ham yaxshi emasligini. Yo'q, to'g'ri. Bu уже человеческий фактор. O odam там сани o'qituvching demak, shunaqa odam ekan, boshqasi bunaqa odamni ko'p uchraydi baribir hali hayotda yo'q, o'qiyorishing kerak. No, 4-sinf bola bilan bunaqa gaplashishga hali vaqt bor. Ma'lum. Vaqtli edi. Hali vaqtli bor edi. Hali vaqtli edi. Agar hammasi normal bo'lganda, o'shanaqa suhbat hali kechroqqa qoldirilsa bo'lardi. Bo'lardi. Mana siz ham Mirsha kerakki, otasiz, to'g'rimi? Hozir katta farzandingiz necha yosh? 6.5. Qiz. O'g'il bor. O'g'il. Mana shu tarbiya berishdi. Ya'ni hamma odamlar, atrofdagi odamlar yaxshi, ulardan yaxshilik qidirish kerak degan pozitsiya olasizmi yoki qanaqa yoki trezvi, ya'ni o'sha haqiqatan dunyo qanaqa ishlashini haqiqatan o'sha bildirib borasizmi? Siz qanaqa pozitsiya olasiz? Men o'zimga insight olmayman hozir shaxsan. Qarang. Birinchidan siz o'tirib odamlarni chuqur, men o'zimni men ham balki noto'g'ri qilayotgandirman. Buni bir 20 yildan keyin bilamiz. Chunki tarbiya shunaqa narsada, o'rganganingizda hech kim kerak bo'lmaydi. Tarbiya shunaqa narsada, o'rganganingizda hech kim kerak bo'lmaydi. No, yaxshi, yomon qanaqa tushuntirishga harakat qilaman. Odatlar boshqasi kelganda elementar oxirgi bo'lgan narsa. Oxirgi bo'lgan narsa, biz mahallaning yo'llari tor, mashinada kelyapmiz. I bitta mashina turibdi, ikkinchi mashinani prem yo'lning o'rtasida qoldirib, kimdir do'konga kirib ketgan. Aha. Prem yo'lning o'rtasida turibdi ana. Aha. I o'tib bo'lmaydi, hech qanaqasiga o'tib bo'lmaydi. I anu odam bilib turib o'shanaqa qoldirib ketgan u narsani. Lekin chetroq to'xtasa, yo'q, joy qoladimi ikkinchi mashinaga? Yo'q, uzoqroq borish kerak, i ozgina piyoda yurib kelish kerak. Uzoqroq qancha? 50 metr. 50 metr. Chunki men ham hozir o'sha do'kondan chiqib borib, mashinamga o'tirib qaytib kelyapman. Va уже o'tib bo'lmaydi odam. Aka, srochno bitta suv olib kelish uchun tushib ketgan edi, endi bilmadim. Mani orqamdan boshqa mashinalar qator bo'lib qolgan, u yoqdan boshqa mashinalar qator bo'lib qolgan. Keyin aytdi, mana betarbiya, dadasi aytmagan ekan mashinani tumanda qoldirib ketish mumkin emas degan edi. Unda i o'sha narsadan keyin 2 kun savol berib yurdi-da. 2 kun savol berib yurdi. Shu mavzuni ko'tarib yurdi. Shu mavzuni ko'tarib yurdi. To men unga to'liq tushuntirib berguncha, gap mashina haqida emas, fitselim san qilayotgan ishing boshqalarga xalaqit berishini bilib turib, shu ishni qilib ketayotgani, bunaqa odamlar bor, prosta bunaqa bo'lish kerak emas. Bunaqa bo'lish kerak. Yaxshi odam bo'lish kerak. Da, yaxshi odam qanaqa? Qolgan hamma atrofdagi mashinasini to'g'ri qo'yganlar, ular normal odamlar, hozirgi konkret situatsiyada, chunki ular hech kimga xalaqit bermasdan qo'yishyapti. No, mana bunaqa bitta odam ham bo'ladi. То есть men harakat qilaman, to'g'ri. Yomon odamlar ham bor, da, no, eng yomon ko'rganim yaxshi odamlar ham bor deb tarbiya berishdi. Yomon ko'rgan shu. Da, yomon ko'rgan. Yaxshi odamlar ham bor tarbiya berish. Da. Yomon odamlar ham bor deb tarbiya bersa ham bo'ladi-ku. Deputat Pomolchani odamlar da, yaxshilari ko'p, no yomon odamlar ham bor deb. O'shanda sizning pozitsiyangizni bilolmayman. Mening pozitsiyam qanaqa? Mening pozitsiyam po situatsiya. So'raydi-ku nimadir kimdir. Vot agar действительно kimdir xato nimadir qilayotganini ko'rib qolsak, birgalikda men o'tirib tushuntirishga erinmayman. Nimaga bunaqa? Da, nimaga bunaqa? I nimaga bunaqa qilish kerak emas? O'tirib gaplashaman. Bolalaringizni urishasizmi, qanaqa urishasiz? Urishaman. Qanaqa bo'ladi? Obyektivni, obyektivni, ya'ni prem baqir chaqir qilib emas. U ba'zan jahlimni ham chiqaradi. Bir otaga o'xshab urishib ham tesha olmayman, jahlim ham chiqadi bundan. Ana. Za to, что man kelib, logistik tushuntirib berganim uchun, mana qarang. Nimadir kanaldagi obuna bo'lib qo'ygan YouTube'da. Aha. Tipo Vlada 4 shunaqa narsa nimadir. Okay. Keldimda aytaman. Senga nima beradi bu? Savol berasiz. Ha, senga nima beradi bu? Nimasi qiziq senga?
so'rayman, so'rayman. U aytadi, u nimasi qiziq senga shuni? Bas, men rostdan so'rayman, nimasi qiziq? Nimasi qiziqligini aytayapti. Xo'p, da. No, men menga yoqmayapti bu narsani ko'rishing. No, u iz pozitsiyasi ham berasiz, savol berasiz. Menga yoqmayapti bu narsani ko'rishing. No, nimaga yoqmayapti? Chunki sen vaqting bekor ketyapti. Sen shuncha vaqt nimadir o'rgansang bo'lardi. Mana men bu kanal bor, men bu kanal bor. Davay sen buni ham ko'rasan, ozgina keyin buni ham ozgina dam olish uchun ko'rsang bo'ladi. Xarasho, kelishdik. Kelishdikmi? Kelishdik. Boshqa ko'rmayman, men ko'raman jurnalingni. Hozircha ko'rmayapman, men ko'rishni boshlayman agar yana shunaqa ko'rib qolsam. Akkauntidan qaraysiz? Da, qaraganim yo'q hali biror marta. Chunki yosh bola, so'rasiz, tak paniyatni tam ko'rganmi, ko'rmaganmi, tam birinchi jurnalgacha yo'q. Xullas, yana kelsam yana ko'rayotgan ekan o'sha narsani. Keyin keldim o'g'lim dedim, men senga aytdimmidim? Aytdim-da. Endi san jazolaymiz. Xo'p. Men уже тупикдаман. Nimaga xo'p? Yo'q deyish kerak edi, men urishim kerak edi. Buni mana logikam bo'yicha. Xo'p. Sen endi YouTube ko'rmaysan? Qancha ko'rmayman? Umrbod. Da, men shunaqa deb, men jahlim chiqib ketdi. Qancha u deb so'ramadim. Men o'zim aytaman qachon ko'rishingni. Yo'q, xo'p, qancha? Bir hafta ko'rmaymanmi? 2 kun ko'rmaymanmi? O'zidan bo'pdi-ku, u ham mashaqa anu. Da, da, da. Peregovorchik. I vot peregovorki to, действительно, menga yoqdi bu tomondan, chunki vot realno, xo'p, nakazani srok qanaqa? Chip aybim bor ekan, xo'p, srok qanaqa? Aytdim, ochiq srok, короче. Men o'zim aytaman qachon ko'rasan. O'rgan mashaqa katta hayotda shunaqa bo'ladi-ku. Da, narsa ham bor, ochiq srok, короче. Srok yo'q. I vot qiziq tuyilganiki, ko'rmadi, действительно. Действительно ko'rmadi. Потому что наказаниясы бар, и кормяпты. Буыз келудлы, бар нарихона телевизор көріп отырцы, йо, ма наказан, ма дадам уршелли, короче, наказания бар. Даданге озым түшінтірама. Ну, каким-то образом, в общем, уговорили его смотреть телевизор, и ман кегенден кейн сразу шықытат, манге бувым көрдетті, даданге түшінтіраман, дадалай, короче, типа, это не так, там, наказаниян чозмеймыз бұнда, хорошо. И бір хафтыча, торкунча давам етті бұн арсы. Turgundan keyin chaqirdim, bo'ldi, tipa bolam nimadir yaxshi ish qildi, o'shanda nimadir bo'ldi. To'liq o'qituvchisi maqtadi, to'liq nimadir bo'ldi. I keyin o'shanda aytdim, bolam, "Всё, tugadi наказание. Ну, в следующий раз ещё будет наказание." И mana bir tomondan xursand qiladigani ham, i bu prem jahlimni chiqaradigani ham, когда ты наказываешь, нормально qabul qiladi наказаниеni, да? Типа, хорошо, значит, маша болгани учу, машинақа наказание ham, да. Ну, всё. Ha, undan kichkinada bo'ligida ham burchakka turg'izib qo'yardim. Turg'izamiz. Da, qanaqa burchakka turg'izish ham qanaqa? Manda davomda qildingmi? Tushunarli. Da, o'shanaqa otana dedim, ammo mazaq burish kim keladi bolamni? No, niyat ne работает, qaray. Mana manda qildingmi, mana qanaqa qilding? Всё, burchakda turasan. Хорошо. 10 минут burchakda turasan. Хорошо. И борды просто burchakda turibdi-da. Без какого-то переживания, без какого-то, ну да, manda qildim, mana burchakda turaman и всё. И сорезген битти-биттен нарсас нечи минут болды. И это как-то убивает в тебе вообще наказать, как наказать ребенка. Не то, что мазах имисис. Натиджи бери, а ты дохсоплись, да? Да, а оказывается нет. Оказывается, долгосрочно натиджи бери рады бу нарса. Потому что кайсдар на тору ищучун наказание олыш керей леген, олыш мункун леген тушунышын узия. Ну, блин, бу мана хозырчи, мана тушунча, кызым билан бу вообще ишлемейді. Qizim bilan absolyutni hech qanaqa nakazani ishlamaydi. Tipa, boshqa YouTube ko'rmaysan. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rmayman, ko'rmayman. Ну, hali kichkina. U hali endi 3 yosh. Ko'rmayman, ko'rmayman, bo'ldi. Mashina ko'rmaymanmi? Mashina ko'rmayman. U qizim bilan bunaqa taktika ishlamaydi. O'g'lim bilan, ну, как есть, уже o'tirib gaplashib. Men yana o'ylab qolaman, ya'ni endi hali uylanmaganman. 27 yosh bo'lsam ham, ota bo'lishni ham o'ylayman. Nimaga uylanishni va ota bo'lish kechiktiryapman deb o'zim bilan ham gaplashib ko'rdim. Bilsam, katta bo'lishdan qo'rqar ekanman. Men hali ham yoshlikni qo'yib yorgim kelmay yurar ekanman-da. Shunaqa narsa bor ekan. Sizda shu narsa qanaqa o'tgan? Ya'ni uylanib ota bo'lganingizdan keyin katta bo'lganingizni qilganmisiz? Bizning uyda katta odam yo'q. Nima deysiz? Bizning uyda katta odam yo'q. Siz yosh bolasiz. Bizning uyda katta. Men o'g'lim bilan ikkalamizga o'yinchoq tanlayman. Siz ham o'ynashingiz kerak-da uni. Da, действительно, действительно. Mana kecha chiroq o'chganda, kecha yaqinda chiroq o'chganda nima bo'ldi? Ana nastolni futbol bor. O'g'lim bilan biz просто 2 soat futbol o'ynadik. Nastolni futbol o'ynayapmiz 2 soat i qizim ana ko'pda o'ynab ketish kerak deb o'ylaydi o'yinda nima uchundir. Nimagadir. O'zining qoidalari bor. Ofsaytni tushuntirib ko'rmadinglar hali. Yo'q, hech narsa. O'ylaydi biz o'sha ko'pda o'ynab ishonmayapmiz. Menimcha bilmayman.
Xullas u ko'pda o'ynab ketdi. Bir marta o'g'limni jahli chiqdi. Men tushuntirdim, tipo yosh bola, seni unaqa qilma. Ikkinchi marta uch. Keyin qarasam 4-chi marta men o'g'limga qo'shilib baravar ikkalamiz baqiryapmiz. Ot ketma, o'ynayapmiz debdi. O'sha o'shangacha borgan. Mana u yosh bola qatori o'ynayapmandan o'rab ketayotgan meni ham jahlimni chiqaryapti-da. И bu boshqa tomondan naborot yaxshi nimaga bolangizga baribir nimadir o'zingizni tajribangizdan kelib chiqib, bilimingizdan kelib chiqib nimagadir asoslanib savollarga javob bera olasiz qaysidir ma'noda. Agar yetarlicha ta'lim ko'rgan bo'lsangiz yoki hayotiy tajriba. Tajriba bo'ladigan. Ну, не тажриба. Bola shunaqa narsalar so'rab qo'yadi, unaqa tajriba odam deb bo'lishini o'zi noto'g'ri. Shunaqa narsalar so'rab qolishadi. И boshqa tomondan siz aynan o'sha ichingizdagi yosh bolani hali o'ldirmaganingiz uchun yaxshi dada bo'la olasiz deb o'ylayman. Ha, hattoki plus bo'lishi mumkin. Plus plus bo'lishi mumkin emas, bu aniq plus. Chunki til topishingiz oson bo'ladi. Gaplashib dars qilganda, допустим, men kecha qizimga, o'g'limga nimani tushuntirdim o'tirib. Qaqras chiroq o'chganda, soyalan soya o'ynayotdik. Keyin ikkita chaqam yoqilgan. Ikkita chaqam yoqilgan. I ikkita soya tushyapti. Aha. Ikkita istochnik bo'lgani uchun ikkita soya tushayotganini, soya tushuntirdingiz. Da, soya nimadan paydo bo'lishini qog'ozda olib, soya nimadan paydo bo'lishini. Aha. Bu hammasini tushuntirgandan keyin bo'ldi. Ushlan etdingiz, aytmadingiz, "Shu bu yomon ruhli shayton bu" deb tushuntirmadingizmi? Yo, u buvisini bas. Yo, bu sen tushuntirmaysan. Okay, no, lekin yaxshi, yaxshi hozir. Tushuntirdim-da hammasini, hammasini tushuntirdim-da istochnikka, keyin istochnikka yaqin kelsa nima bo'ladi, uzoqlashsa nima bo'ladi? Hammasini tushuntirgandan keyin aytaman bo'ldi buni chuqurroq hali san 7-sinf fizikada o'tasan agar o'qituvching bilan omading kelsa da aytdi xo'p nimadir yana so'radi a soya bunaqa ketadigan bo'lsa bir narsa nimaga fanardan boshqacha soyacha nimadir savol berdi keyin unga men majbur bo'ldim linzalarni tushuntirishga это вот прям линза mana mana san lupang bor-ku o'sha nur tushadi mana qasan mana qasan i bu aytayotganimki siz bola ichingizda yosh bola o'lmaganining sababi o'sha sababli siz mana u narsani yosh bolaning tiliga o'girib tushuntira olasiz. Da. Prosta kitobda kelmas. Unga qiziqroq qilib. Unga men misol uchun vaksinatsiya qanaqa ishlashini tushuntirishimga to'g'ri keldi. Tushuntirdingiz. Vaksinatsiyani tushuntirib berdingiz. Vaksinatsiya. O'zi nimadan boshlangandi? Birinchisi, yosh bola ko'pincha o'ziga yoqmagan ovqatni yemaydi. Ha, to'g'ri. Yemaydi i vse. A u eng foydali ovqatlar mana yegim kelmaydi. Ovqatlarni hamma foydali narsa nimagadir bemaza. Xullas, to'g'risida maza qilganingiz. Da, taydan qilingan. Sizga yoqadigan hamma ovqatlar qanaqadir zararli ovqatlar. Xullas, tushuntiraman. Sani ichingda taqa istoriya. Sani ichingda nimalar bor? Immunitet. Bu sani soldatlaring. Askarlar, soldatlar. Sani zashchat qiladigan. Har xil viruslar tushadi, boshqasi tushadi. Ular sirajatsa qiladi, jang qiladi. И вот организмини himoya qiladi. И men o'zim tupoyday his qildim. Molekulachalami deb so'ragan. Da. Fiksikini ko'rgandi baribir. Fiksikini ko'rgan. Bu filmlar yordam beradi. Da, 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 juda ham. И xullas tushuntiraman. Soldatiklaring bor, ular sani organizmingni himoya qiladi. Xo'p, xo'sh. Go'shtni ish yomon ko'radi. Sen go'sht yemaysan, da? Senga yoqmaydi. No soldatlaringa kerak. A, go'sht yoqtirmaydi. Da, da, soldatlaringa kerak. Davay sen mana buncha narsani o'zing uchun yeysan, mana buni sen soldatlaring uchun yeysan. Tipo soldatlaring slabiy bo'lib qolish kerak emas. I yomon xohlamasdan soldatlari uchun nimadir yeydi azgina. Yaxshi. Vizualizatsiya. Vizualizatsiya bor. Armiyasi bor ichida, armiyani nimasiga boqish kerak. Xullas, keyin vaksinatsiya boshlandi. Bu nima? Vaksinatsiya doimo unga tushuntiraman endi. Mana bitta katta virus bor. Sani soldatlaring trenirovka qilgan, tekvandoga, tekvandoga boradi, tekvandoni o'rgangan. No, men bu kelayotgan avtomat bilan kelyapti, deb bilaman. Sani soldatlaring faqat tekvandoni biladi. Как бы avtomat bilan ota olmaydi ularni. Shuning uchun doimo bu virusga o'xshagan kichkina virus yasaladi. Boshqa uni avtomat otmaydi, yurishni avtomat bilan keladi u. И sani virusni sani nimalaringa ham o'rgatiladi keyin soldatlaring o'shalar bilan urushib o'rganadi, trenirovka qiladi. Podgotovka bo'ladi. Ertaga nastoyashisi kelganda bular уже trenirovka qilgan bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Да, tayyor bo'ladi. А. То есть вот так работает. Ну, qisqa lo'nda qilib. И qiziq, qiziq, chunki o'yinlari bor, soldatlar bilan o'ynagan, ko'rgan, boshqa bor. O'zim dunyosidan kelib chiqib tushuntirasiz. Да. Да, o'zim dunyosidan kelib chiqib, harakat qilasiz imkon qadar tushuntirishga. Har doim ham tushunavermaysiz, nimadir kerak bo'lganda tushuntirishga harakat qilasiz. Lekin yana shu otalik haqida ota bo'lishga tayyor va tayyor emas degan narsa bormi o'zi umuman? Xo'p, siz tayyor bo'lganmisiz ota bo'lganingizda? Da. Qanaqasi bilsa bo'ladi buni? Men bilolmayman, misol uchun.
Yo, men hozir o'ylayapman tayyor ekanman deb. U paytda men ham tayyor emasman deb o'ylaganman. To есть bu juda ham muhimcha. Hech qachon bo'ldi endi tayyorman. Bo'ldi endi tayyorman deganingiz kreshok kech bo'lgan bo'ladi. Shunaqa bo'lsa kerak. Ha, nima uchun? Qarang. 27-26 yoshlar atrofida bo'ladigan bo'lsa, bizda bizani real hayotimizda qanaqa bo'ladi? U paytda ishlaringiz endi paydo bo'layotgan, endi ishlayotgan paytingiz bo'ladi. Hali sho'ng'ib ketmagansiz, no yo'lingizni topayotgan payt bo'ladi-da, yo'lingizni topayotgan. A hozir mana men 1-2 yildan keyin ishga sho'ng'ib ketadigan paytim keladi. 10 yil, 12 yil shunaqa period hayotda. A bu paytda meni bolam ham o'zi maktabda band bo'ladi. Uni ham o'zining ishlari bo'ladi bu paytda. O'sha to'g'ri bo'ladi o'shanda. Ha, menimcha, chunki men unga kun bo'yi vaqt ajratishim shart bo'lmaydi o'zi. Shu tarafini ham o'ylayman. Vaqtimni olib qo'ymasmikin bolalar debdi. Olib qo'ymaydi. Ishim karyeramga ta'sir bo'larmikin deb. Bo'ladi, bezuslovni. Baribir endi bu jertvada nima deyiladi o'zbekchalab? Nima deyiladi? Nima keltirish deyiladi shu? Qurbon qilasiz o'zingizni. Nimandir qurbon qilasiz. Nimadirni qurbon qilaman. Vaqtimni. Baribir menimcha tug'ib bola tug'ilgandan keyin, daraja hattoki homiladorlik payti va yana 2 yil, ya'ni 3 yil period baribir qiladi. Katta e'tiborni oladi. Ana qarang, nimaga katta ta'sir qiladi. Lekin men mana hozir yana aytaman, qo'shimcha detal deb o'tdi. Men atrofimda ish, do'stlarim, o'rtoqlarim, tanishlarimga o'xshab, misol uchun, xotin bolaga qaraydi, men borib pul topaman. Emasda, men ishtirok etmoqchiman-da tarbiyasida. Men bolaga qarayman, xotin sanda va pul top. Nimaga kulyapsiz? Nas bo'lsin. Da, bo'lishi mumkin. Shunaqa ham bo'lishi mumkin, ya'ni yoki men o'zim 100% qarayman, xotinim pul topadi, yoki ikkalamiz qaraymiz. Shunaqa bo'lish kerak yoki shu, ya'ni sifatli babi tarbiya berilish kerak. O'shanga men babi qurbonlik keltiraman de 3 yil, 4 yil deb o'ylayman. Shunaqami? Bezuslovni ha, shunaqa. Tayyor turishim kerak. Ana unda biz Ozod bilan rosa ko'p gaplashib qoldik. Ozod shukrlar. Ularning ham farzandlari bor. Ikkita qizi bor. Nimaga oilali bo'lgandan keyin ko'pchilik bizda emas. Umuman istoriyani olib qarasa, nimaga oilali bo'lib farzandli bo'lgandan keyin ko'pchilik san'atkorlarning karyerasi pastga ketadi. Ko'pchilikda. Yo'q, men sezmagan ekanman. Men sizlar ichida yurasizlar bilsanglar kerak. Yo'q, siz mana qachonlardir eshitgan kumirlaringizni olingda, agar uylanishgan bo'lsa, agar klub 27 a'zolari bo'lmasa, solishtiring nima bo'lgan. Uylangandan keyin disiplina sifat ketadi. Nimaga? Har xil sabab ko'rdik. Rosa gaplashdik. O'shanda syomka qilmamiz, yaxshi podkast chiqardi, xullas. Har xil sabab ko'rdik. Birinchidan, vaqt bo'lmaydimi? Yo'q, fig'ni pulni. Vaqt topsa bo'ladi. Vaqt topsa bo'ladi. Ikkinchidan, endi bizani sohada asosinda. Chunki ne normirovanный grafik o'tirib hozir yozishimiz kerak bo'ldi. Nima deganing, vaqtim bo'lmayapti. Tipo bolang bilan kunduz kuni o'ynading, vряд ли kechqurun soat 3 da yana bolani yo'qotib, sen o'yinsan. Tipo nimadir vaqt topib yozsa bo'ladi. Ikkinchidan, nimadir bit ro'zg'or tortib ketib qoladimi? Возможно, возможно. Но ro'zg'or seni hamma vaqtingni tortib ketmaydi, точно. Потому что, ну, элементарно shu ro'zg'or uchun ham baribir ishlash kerak. To'g'ri. Shuning uchun karyera ro'zg'ori bir chasti deb bo'lsa ham bo'ladi bu narsani. Oxiri bitta qaror keldik. Bilmadim, Ozod qanchalik bu qarorga qo'shildi, qanchalik qo'shilmadi esimda yo'q. Sizda ego o'ladi. Творческая профессия эгоға құрылған профессия boshidan. Ya'ni men hozir o'zim uchun boshqacha siz o'zingizdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radigan odam paydo bo'ladi. Ha. И сіз эгоизм ikkinchi planga o'tadi anonimdi. Ha, chunki psixologiyani olib qarasa, bola qoldirishni asosiy turtkisi bu o'zidan keyin sizni bu dunyoda yashaganingizning isbotini qoldirishdi. Chisto instinkt. Ya'ni siz oldin o'zingizning ishingiz, san'atingiz, karyera va o'sha qaysidir chiqargan mahsulotlaringiz bilan o'sha tarixda qolish, o'zidan keyin nom qoldirish, iz qoldirish bo'lsa, bola paydo bo'lgandan keyin bunga o'tadi hammas. Tashnitar klubako, mana qarang. Mana bunaqa narsada oldin siz men shaxsan menda qanaqa bo'lardi. Men o'tirib hazil yozvonmanmi? Har doim ham hazil yoza olmaysiz. Bo'ladi shunaqa kunlar, siz erta ko'p, eng ko'p shunaqa kunlar o'tasiz, ertalab kelasiz ofisda o'tirasiz, kechga chiqib ketasiz, bo'ldi. Siz ishdasiz kakbi. И hech буквально hech narsa qilmagansiz. Не то, что там YouTube залипать қылды, басқа нәрсе қылды. Нет, буквально hech narsa qilmagan. Sen shunda o'tirasiz-da. Sakis o'tirib. Turk ketasiz. Вот всё. Вот всё shunaqa qildi. И bu normal holat, chunki siz ichingizdan bilyapsiz, siz nimagadir harakat qilyapsiz, ertaga nimagadir erishish uchun. A hozir nima bo'ladi? Aspet bolalarim bilan o'ynasam bo'lardi, undan ko'ra. Так, paydo bo'lishni boshlaydi. Sizda ego уже sekin egilishni, buklishni boshlayveradi. Fikrlash umuman suriladi boshqa tomonga. U tomon ketib qolish boshlaydi. No, keyingi tomoni bor.
keyingi tomoni bor. Bu hozir endi men yana kelayotgan period. O'g'lim endi tushunishni boshlagan, что men ozmi ko'pmi publichniy odamman. Ko'chada ozmi ko'pmi. 6.5 yosh bo'lsa ham bilyapti endi. Endi yo'q, oldin bilardi. Bog'chaga olib borasiz siz. Aha. O'zingiz. Maktab nulivoy. Tayyorgar. Ну, 5 yoshlarda bog'chaga olib borgansiz. Olganman. Qo'ldan o'sha bir ko'tarib, o'sha nimaydi, xonasigacha olib borasiz, to'g'rimi? Ha, machindim. To'g'ri. Men esimda, bog'cha, men bog'chadaligimda Tohir Sodiqov qizini olib kelardi hamma. Men bog'chada o'tirib bilganman-da. Hozir tushunaman, qanaqa bo'lishini. Shunaqa narsa, ha. I hozir bola bilarkan dedi. Bola bilarkan u narsani. Shu paytga kelganki, hozir i qiziqishi boshlagan tip nima bo'ldi? Nima narsa chiqishi mumkin? Ko'chada kimdir rasmga tushadigan bo'lsa, boshqa qiladigan bo'lsa, shunday e'tibor qaratish boshlagan, просто взгляд o'zgarish boshlagan, aytib qo'yaman, vau. Не только мне это важно. Ага. И уже дальше я не ишлеш кетишип кетасиз. Бу ҳам мотивация, боша томондан уже стимул берад. Энди наоборот. Энди агар мен бу ёрда нимадир облажатса қилсам, эртага унга. Реально бу томони ҳам бор. Тора, тора. Реально бу томони ҳам бор. Тасаввур қилинг, вот ўша мен Тохир Содиқов қизини олиб кетган пайтда, эртаси кун Тохир Содиқов билан боғлиқ нимадир бўлса, нимадир бўлса, нимадир ўйнамаймиз у қиз билан. Да. Бошқа. Ну, потому что самые жёсткие существа это дети. Самый жестокий, жестокий существо это здесь. Болла де вахши, лекин. Где я вахши? Где я вахши? Озеро Хогенда. Торосы. Негалеги ям, да? Чунки халы, ану, уялыши, там, джамиятки, мосланыши, убумас, o'zi qanday bo'lsa shunday ko'rsada, o'shanda biz bilamizki, odam zot aslida shunaqa ekan-da. Juda ham vahshiy. Shunaqa ha. Aslida kattalarni oldi unaqa vahshiy emas. Shunaqa. E mana e'tiroz ishda o'tiramiz kun bo'yida. Mana uchun nima ham shunaqa bo'ladi. Bularni biz bog'chada bitta qiz bilan o'ynamasdik, nimaga? Nimaga? To'g'risi, nima vaqt kelardi qizdan. Ha. E ota-onasi ham balki qaramagan, bilmayman. И biz ikkilanib o'tirmasdik. Yosh bolamiz, endi o'sha payt 5 yoshmi qoldi. Esliyman shu narsani, yaqinda eslab qoldim nimaga. И вот nimaga bu bilan o'ynamayapsizlar deb bog'cha opam so'ragan. U sassiq. Ochiq o'yin aytgansiz. Ha, u sassiq. O'zi ham eshitgan. Butun guruh. Butun guruh aytdi. Shu esida-ku, esida qolgan. Vo, men hozir juda ham kelaman bundan. No, boshqa tomondan. Biz yosh bola edik. Biz yosh bola edik. 5-sinf, 5-sinfmiz. 5 yosh, 5-sinfda chaqalatib bo'lar. 5-sinfda o'qiydi. 5 yosh, tam 4 yosh paytlarimiz i ochiqchasiga aytilardi. Ochiqchasiga aytilardi bu narsalar juda ham. Unga qanaqa ta'sir qiladi, boshqasi o'ylanmaydi u paytda. Hali haligacha men ham eslayman, bog'chada 4-5 yosh paytimda men o'zim biz bitta bolani usal aqli pastroq edi-da. O'shani biz yotqizib olib urganmiz. Men o'zim boshiga tepganman. Ham biz unchalik bo'lmaganmiz. Men shunaqa bo'lganman. Balki shunchalik bo'lib ketardik biz ham. No, bu shuni aytaman, bu просто hech qanaqa sizdir. Siz uni o'zingizga teng bilasiz-da? O'zingizga teng bilasiz-da, sizga javob qaytarmayotganini u qanaqadir kamchiligi borligi uchun javob qaytara olmayapti deb o'ylamaysiz-da u paytda. Просто men kuchliroqman, shuning uchun men ura olaman degan narsa keladi. A, to'g'ri, to'g'ri, unda qanaqadir medicinskiy sabab bor. U narsaga yosh bola aql yetmaydi. Aqli yetmaganda shunaqa. I u hozir siz o'ylab u narsadan siqilishingiz mumkinligi yoki afsuslanishingiz mumkinligi bu уже современный o'zi vaqt-vaqti bilan bo'lgan. Hozir qarishim bilan o'lchaman. Da. A u paytda hozir o'sha yoshga tushib qolib, o'shandan nelarni siz yana urardingiz. Ha, baribir. Потому что у paytda bunaqa skill yo'q, bunaqa tushunchalar yo'q sizda. Samo sabo uchun. Shuning uchun bog'cha opa bor bog'chada. Bog'chaga yoshlikka qaytdik. Endi ish bo'yicha so'ramoqchi edim. O'sha hazil har doim yozish qo'ldan kelmaydi dedingiz, lekin yaqinda konsert berasiz, to'g'rimi? Da. 11-fevralda. 11-fevral. Qanaqa tayyorlandingiz unga? Buni bu yoki yaqinda konsert bo'ladi, yoki yaqinda o'tib ketdi, bilmayman qachon chiqadi bu zapis. Konsertdan oldin chiqarish harakat qilamiz biz. Da. Ya'ni mavzusi nima haqida bo'ladi? Mana uchinchi chiqarib olasizmi? Bir teaser qilib bering. Video rejiz ko'rdim uncha chiqarmagansiz. Mavzu yo'q. Absolyutno mavzu yo'q. Bitlar yig'indisi. Papuri. Ne, bu всё равно qanaqadir bitta narsada men bitta narsani tushundim. Shu paytgacha misol shakarli yakuni qilinardi. Unda qattiq format bo'lardi. Yil davomida bo'lgan voqealar haqida. To'g'ri, to'g'ri shunaqa edi. 70% bu format saqlanib qolinardi har bitta konsertda. I bu yil shakarli yakuni qilinmagan sababi yil juda ham oldingisiga o'xshash o'tdi birinchidan. Ikkinchidan bu format men ochilishimga sal
to'sqinlik qilayotganda aytyapti. Ramka, o'zimga o'zim ramka qo'yaman. No shakarilar kuni bo'ladi, xudo xolasa har yili o'sha xuddi shunaqa bardagi stilda hammasi saqlanib qoladi. Hali bo'ladi. No, bu yil bo'lmaydi, kelasi yildan bo'ladi yana. Men to есть bu yildan, yil oxirida xudo xolasa bo'ladi. 22-yilni yil yakuni qilasiz. Farma xudo xolasa u qoldiriladi bar, o'sha bar stilda, o'sha formatda, o'sha kamerning hammasi qoladi. A u narsani katta zalga olib chiqish iloji bo'lmasdi, potom format shunaqa. Shuning uchun bu kattaroq zalda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston davlat akademik katta teatri o'qino o'sha yerda. A opera balet degan so'z yo'q edi. U repertuar asosan opera balet. Katta teatrlar, ko'pincha katta teatrlar shuna qilinadi deb tushuntirishdi menga. Aytdim, xo'p. Okay. Opera balet. I xullas agar siz tushunsangiz, opera balet teatrida bo'ladi. Va shuning uchun hech qanaqa ramka olinmagan. Ikkinchidan, qanaqadir nom qo'ysangiz, сразу tomoshabin o'sha nomdan, o'sha ramkadan qarashni boshlashi mumkin. Pokuskay o'ziga o'zi nom qo'yvasin odam. Ha, rostdan nomini men hozir eslab nomi yo'q. Nomi yo'q. Mirshakar Fayzullayev 11-fevral Alisher Navoiy. Stand-up. Возможно, YouTube'ga chiqqanda nimadir nom bilan chiqar. O'shanda. Pokka nomi yo'q. Aha. I sizni masalan rasm tushgani kelishadi oldingizga baba. O'shani eng ko'p tanishlaringiz farqi yo'kim bo'lsa ham. Eng ko'p qaysi hazilni o'zingizga eslatishadi, ko'p gapirishadi o'zingizga qaysi hazilni? Mirshakar. Mirshakar. Ismim haqida hazilim bor edi. Ha, eshitdim, esimda. Eng ko'p so'ralgan adashingizni topdingizmi? Bu eng ko'p so'raladigani. Bizga ikkinchi kategoriya bor. Men juda ham xursand bo'ladigan. Endi lekin buni eshitgandan keyin kel bunaqa deyish bo'lmasin. O'zi aytib qo'ysam, keyin men sertifikatim yo'qotib qo'yaman-ku. Aha. Zo'r sertifikatim bor mana keladigan odamlar uchun. Xo'sh, aytingchi. Bo'pti, boshqa hazil. Endi bundan keyin boshqa sertifikatga topamiz. O'zi umuman sertifikatga ham yaxshi odat emas edi. Xullas. 2019-yil bo'lgan konsertda bitta-bit bor. Lom haqida, Sovetskiy lom haqida. Nima deray islomman, bor edi, bor edi. Sovetskiy lom haqida. Lom nimaligini bundan tushuntirib keting. Uzun temir, prosta og'ir temir bo'ladi. Beton ko'tarsa bo'ladi, temir beton, temir uzun temir og'ir, однородный. U bilan nimadir sindirsa bo'ladi, nimadir ko'tarsa bo'ladi. Lom, prosta lomni bilmasangiz, agar demak siz UPdan keyin tug'ilganlar. Nurelni. И, короче, o'sha lom haqidagi bit meni o'zimga juda ham yoqardi. Juda ham, men bilaman, hammaga ham yoqavermaydi u. Hammaga ham kirmaydi. U meni jinniligim, u meni jinniligim menga yoqyapti shu narsa. И meni jinniligimni qo'llab-quvvatlaydigan yonimda bitta og'aynim bor, bu Rasul 24. Davay qo'sh konsertga, o'zi maza qilib kuldi-da, qo'sh konsert Rasul deganman, как бы. Yo'q, bu hammaga emas. Qo'shda. Xo'p dedim, qo'shdim. Butun konsertda hech kim kulmagan, mana bu 1 minut. Bir yarim minut. Lom haqidagi. Absolyutni tishina, там nimadir kulgililar bor, kulgilar chunki Rasul o'zi turibdi, Rasul o'zi kulgan bo'lishi mumkin. Yonda kimdir, и вот всё. В ноль. Но монтажда olib tashlasam bo'lardi. Tip hech kim kulmagan, nima qilaman hamma ko'rsatdi. Yo'q, qolsinman. Qolsin montajda, всё. Qoldirdik montajda. И fonda kulgi berilmagan. Montajda. Hozir eslamayman, unda televideniya montaj qilgan. Возможно, nimadir kulgi berilgan bo'lishi ham mumkin, berilmagan bo'lishi ham mumkin. Hozir eslamayman. Xullas, hozirgacha odamlar kelganda Sovetskiy lom zo'r chiqqansa, vau, moy chelak. Bu menga yaqin odam ekansiz, nechi? Sertifikatga bor edi. Shunaqa odamlar tushmaydi, konsertga ular yuzim chiqishini kutadi. Da, qayerdadir. Shunaqa, shunaqa. No, buni keyin ruschaga tarjima qilib Moskvadaligimizda u yoqda ham gapirib berdim. Prosta menga bu juda ham qiziq edi, u yoqda gapirayapsiz. Da. Вот ular endi lom ularga yaqinroq de menimcha baribir. Lekin men esimda lom haqida gapirganingiz bor, o'sha bitingiz, lekin aynan nima deb eslamayapman-da. Lom to'sta qo'shnim lom olib kelib sotib ketgani haqida menga. Sovetskiy yangi lom. Men sotib olganim haqida. Bu 19-yilgi konsertda bor-a? Konsertda. Men ko'raman-da chiqdi. Men shuni ko'raman. Ha, yaxshi. Mana bugun san'at, madaniyat, adabiyot, keyin tarbiya, ota bo'lish haqida o'zimga ham insightlar olib sizdan. Но не работает. Browning сайты hech qachon bir. Yo'q, men albatta yig'ma insaytlarda. Hammadan yig'ib chiqmaymanda, albatta faqat sizga ishonib qolib emas. Xudo ko'rsatmasin bir kun telefon qilib, "Azam, adashgan ekanman" deyishman mumkin. Men o'zim qolib, "Mirshakar aka, siz nega unaqa?" Da. Unaqa bo'lmadi-ku deb. Короче, если подытожить, men Alimov bilan qilgan podkastimizda ham bu haqida, musiqa haqida gaplashgandik, shu narsani to'g'ri. Muzikani sertifikatga qilib berish kerakmi yo'qmi bolalarga? На государственном уровне. Не, на государственном уровне. А, на государственном? Да, типа, мам музыка бізді болуш керей, мам музыка бізді болуш керей мас деген нәрсе. А,
Biroz gaplashgandan keyin hard rock haqida gap ketgan. Hard rock haqida hozir. Endi bilaman Nurbek juda yaxshi ko'radi hard rockni. O'sha haqida gap ketganda men aytayotgandim ularga, to что hard rock на самом деле или Metallica misol uchun gruppani alohida olib qaraydigan bo'lsak, ular tarbiyada juda ham katta ahamiyati bor-da. Ijobiy ahamiyati yana. Ijobiy ahamiyati bor. Nima uchun? Не только музыка, вообще адабиот и sanat to'la. Nimaga? Chunki har bir odamda period bo'ladi, mustaqil bo'layotgan periodida. Bu hozir aytganimiz o'sha 15 yoshdan boshlab shakllanish 20 yoshgacha shaxsga aylanish vaqti bo'ladi. И bu period protestov o'zida takoy buntarstvo his qiladigan payt. U shunchaki o'sha paytda ota-onasini gapiga kirmaslikni boshlaydi. Все, bu hech qanaqa noto'g'ri tomoni yo'q buni, hech qanaqa noto'g'ri tushunadigan joyi yo'q. Shunchaki xuddi sizni buzoqchingiz endi ho'kiz bo'layotgan paytda onasini ham suzib tashlaganga o'xshaydigan payt. И shunchaki agressiya oshib ketadigan payt. Ya'ni men alohida odamman, bo'ldiqlaringlar meni kontrol qilish. Agressiya haddan tashqari oshib ketish. Oldin shunaqa paytda shularni urushga jo'natishganda. Shuning uchun ham bekor ishga yo'q. Yoki o'zlari urush boshlashgan o'sha paytda. Yo'q, o'zlari urush boshlashgan. Endi urushchi amakilar bosh yerda ko'p. Har doim qaramaysanmi shu. Yo, amakilarga rostdan jahon urushlarini aytadim. Yo'q, yo'q, men mahallada qilib yuborish. Men chida olmasdimmi? Buni aytasmi? Ha. Amakiga vashi farq yo'q, to'g'ri. U qo'chqor boqyaptimi, jiyan boqyaptimi, ahamiyati yo'q, chiqib birga bir urushdi. Farq yo'q. Xullas, nima haqida? O'sha agressiya yig'ilgandan keyin uni chiqarib yuborish mumkin muzika bilan, uni chiqarib yuborish mumkin kino bilan, uni chiqarib yuborish mumkin qaysidir kitoblar, boshqa narsa. И вообще odam tushunishi mumkin, что mana bu agressiya paydo bo'layotganini o'zi bu normal holat. Bu tarafdan qarasa, lekin to'g'ri, to'g'ri aytasiz. Bu bir tomoni, ikkinchi tomoni. U agressiya qachon yo'qoladi? Qachonki o'sha qarama-qarshilik dan bo'lsa unda, to'g'ri galochka bo'lsa. Bo'ladi. Ya'ni men ota-onam gapiga kirmadim, bitta galochka bor. O'tishyo. O'sha gapiga kirmaslikni yengil imkoniyatlarini berish kerak edi bolaga. Допустим, bola men muzikani eshitma. U eshitadi. U eshitadi. O, galochka bor. Aha. Bola men kinoni ko'rma, u ko'rdi. O, galochka bor. Всё. Bu hali yumshoq. Bolam ko'chaga pichoq olib chiqma. Olib chiqdi. Bolam birov bolasini pichoqlama, olib chiqdi, pichoqladi. Bu nimaga? Chunki unga alternativni muzika yetmaydi, unga alternativni kino yetmaydi, вообще alternativa yetmaydi, hech narsa borasida. Hech narsa borasida. Chunki hamma idealni, sterilni, hamma aqlli, hamma zo'r, hamma tarbiyali. Bu tarafdan olib qarasangiz juda to'g'ri. Hech qanaqa alternativa bo'lmaganini hisobiga nima qiladi? Xuddi shunaqa tartibli odamlarga alternativni tartibsiz odam bo'laman deydi. Вот всё, ketdi. Buni agar ozgina meni miyamga kelayotgan prosto xayollar, то что agar men bu agressiyani chiqarib yuborgani boshqa imkoniyati bo'lganda, men bu darajaga kelmasdi, что har 2-3 haftada falonchi kollej o'quvchisi, falonchi kollej o'quvchisini pichoqlab qo'yibdi, balo batar deganda. Pust mashinasida rok baland qilib eshitsin-da. Uyida baland qilib rok eshitsin-da, qo'shnisi kelib taqillatsin, nima bunaqa qilyapsan deb. Вот bo'ldi, protest bor, galochkasini qo'ydi o'ziga. Demak, ichida agressiya jahliga qadar chiqarib yuborish kerak. U baribir chiqib ketish kerak. Jonali, okay. Bu ham mana yana bitta insight. Okay. Bu insight emas, bu не так, чтобы за организациямиз билан ойлаб топдик, кечимиз бор деп, нет. Не, просто ойлаб. На самом деле, санат и вот башка-башка нарсалар қанақа таъсир қилади. Допустим, агрессивный стендап бор. Агрессивный стендап бор, где вот мат, перемат, сокини, башка бало батар, нима учун қилинади? Сиз келдингиз, сиз айтишингиз мумкин бўлган, қони қўшнингизга айтишингиз мумкин бўлган гапларни сизга саҳнадан айтишди. Аҳа, аҳа. Агрессияңиз кетдими? Тўғри, тўғри. Юзга боринг-да, болчақингиз билан жимгина ўтиринг энди. Qarang, bu haqida oldin bunaqa o'ylab, bunaqa tarafdan qaramagan ekan. Bu shuning uchun ishlaydi, bu shuning uchun bor narsa. Bekordan bekor o'ylab topilgan yoki paydo bo'lgan narsa emas-ku. Shuning uchun. Da, men sahnaga chiqqanmanda, vashcha o'zidan ketgan bu qizlar deyapmanda. Допустим, o'shalarga to'g'ri kelayotgan tema. Aha. Sizlarda ham bo'lganmi? SMS yozsan javob bermaydi. So'kib tashlayman u vimishlining qizni sahnadan turib. Urush tashlayman, so'kib tashlayman. Ko'rganman, mazza qiladi. Da, uning shunaqa problemasi bor. Всё, gaplashdik, как психотерапия. O'tib ketdi, kuldi, и bu problema unga kichikroq tuyuladi, bo'ldi, chiqib ketdi. To'g'ri. Problema kichrayadi. Da. Bu narsa bor. Chunki проговорили. Хотя u bola jim turgan bo'lsa ham. U bolaga aytishdi, "Sen bir o'zing emassan, ukam" deyishdi. Aha. И всё, проблема pasaydi. U chiqib ketdi, tinchgina pasaydi.
А так все стерильно, хамма чиройли хазил бўлиш керак, тарбияви ҳамияти бўлиш керак. Унга уйда ақлли бўлди дешот, концерт кеса концерт ақлли бўлди дешот, клубга борса клубга келмади дешот, у яққа борса. Вот қатта ман бир бақир чақир топалон қилай дедди бола. Вот у бола ҳали у бақир чақир топалон қилиш керак ҳали. Қилиш керак, қилиш керак. Бизнинг ҳам асосий томошабинларимиз ўсмирлар. Шунинг учун бу айтган гапингиз анча ҳозир фойда бўлган, фойда бўлди ўйлайман. Музыка эшитчилар. Ҳа, яъни уйга бора, мана оя, мана Миршакар ака айтдилар, кўрдим, эшитишим керак экан мана шу нарсани. Кўришим керак экан шу кинорандни. Не, не, обязательно. Йўқ, мен айтганимдек, это не обязательно. Это вообще не обязательно. Ну, биринчидан, умид қиламанки, ҳозир бизни кўраётган ҳар битта одамнинг ўзини алоҳида боши бор елказида. Lekin lekin boshqa tomondan bilib qo'yinglar, har bitta odam o'zi qilgan ishiga o'zi javobgar. Biz hech narsaga prezervativ qo'ymaymiz, hech narsaga chaqirmaymiz ham. Biz o'zi prosta gaplashib turdik, kamera borligini keyitdi hozir. Shunaqa. Va ancha gaplashdik, rahmat, Mirshakar aka kelganingizga. O'zim uchun ham ko'p narsalar bilib oldim va tomoshabinlarga ham qanaqadir foydali ma'lumotlar chiqdi deb o'ylayman bu suhbatdan. Yana bir bor eslatib o'taman, 11-fevral Alisher Navoiy teatrida Mirshakar akaning konsertlari. Aytib ketdi, biletlar bor, agar qolgan bo'lsa bor hozir. Qolganda umid qilamiz va bu podkastni tez kunda chiqarish harakat qilamiz va o'sha konsertgacha 5-6 kun havo qoldiramizda tarjima qilindi bo'zdoq havo qoldirib keyin pastda yana ilova ham qoldirib qo'yamiz aytaketki ilova havola havola qoldiramiz ilova emas yo havo qoldiramiz havola qoldiramiz shunaqa shunaqa hammasi bo'ladi siqilmanglar hammasi yaxshi bo'ladi balki bugun emas balki bizada emas no hammasi yaxshi bo'ladi ha shu yerga bir nay muzika qo'yib yuborsangiz bo'lardi nozik qalblar nozik qalb egalari sizlar bilan bo'ldi.